Assalamu alaikum barchaga. .NET Uzbekistan community a'zolari. Mana yana navbatdagi streamimizni sizlarni ko'rib turganingizdan bag'oyat mamnunmiz. Bugun xudo xolasa biz sizlar bilan o'sha mavzudan ham ko'rib kirgan bo'lishingiz mumkin, ya'ni o'sha berilgan postda title sifatida ko'rsatib o'tilganda mavzuyimiz ASP.NET'da, ASP.NET Core'da JWT avtentikatsiyani qanaqa qilib implementatsiya qilish, umuman avtentikatsiya tomonlari to'g'risida umumiy holatda gaplashib o'tamiz. Va bugungi bizning mehmonimiz Doniyor aka Janiyev bo'ladilar. Doniyor aka Janiyev hozirgi kunda Exadel kompaniyasida dasturchi injener sifatida faoliyat olib boradi. Bugun xudo xolasa bizga o'zini tajribalari asosida qanaqa qilib shu jarayonlarda implementatsiya qilgan, ya'ni dasturchi sifatida qanaqa qilib bu narsalardan foydalanadi. Shular to'g'risida bizga bugun master class darslarini o'tab beradi. Bo'lmasa sekin jarayonda Doniyor aka bilan tanish bilan davom ettiramiz. So'zni Doniyor akaga bersam, Doniyor aka aloqadasiz, bemalol o'zingizni tanishtirib. Assalomu alaykum. Aytganlardek, men ismim Doniyor. Exadel kompaniyasida ishlab kelyapman. Bugungi mavzuimiz nafaqat JWT token va arxitekturaga bog'liq bo'lgan narsalarni ham tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Umid qilamanki, bular sizlarga yordam beradi kelajakda. Xo'p, screen sharing agar ruxsat bersangiz, o'zim ekranimni ochardim, ko'rsatardim. Okay. Ruxsat berdim. Okay. O'ylaymanki, meni screenim ko'rinmayapti hozir. Ko'rindi. Xo'p. Bu yerda men birinchi o'rinda proyektni noldan boshlayman, blank solution'dan. Endi bugungi qiladigan apimiz o'zi rejam bo'yicha elbek qilgan narsani davom ettirish emas. Noldan kimdir bu videoni ko'rsa, noldan tushunib ketish uchun boshqa bir proyekt va keyinchalik agar mashq qilmoqchi bo'lsa, Elbek proyektiga o'tsa. Elbek proyekti bo'yicha bizda o'tgan video bo'lgan, o'sha videoni ko'rsangiz tushunib olasiz yoki oxirida bu videoni yana takrorlab o'taman, bu qayerdan topish mumkin va hokazo. Xo'p, bugungi videoni, bugun proyektimiz menimcha chilling bo'ladi. Chilling degan so'z dam olish, shunaqa bir proyekt qanaqadir. Xo'p, proyekt ochildi. Birinchi o'rinda biz bu yerga boshdan web API'dan boshlaymiz. Web API. .NET 5. E'tibor qilsangiz, mana bu yerda authentication degan narsasi bor. Bu yerda biz non tanlaymiz. Bu mavzuni o'zimizdan bir ko'tarishga harakat qilamiz. OpenAPI bu bizning swaggerimiz. Keyin bugungi streamimizda biz muloqotdamiz, faqat emas. Savollar bo'lsa meni xohlagan paytda, xohlagan joyda to'xtatib tushuntirib berishlar. Xo'p, bizda default proyektimizda mana bu ikkita proyekt, ikkita klasslar paydo bo'ladi, bitta kontroller. Bularning keragi yo'q. Umuman tozalab qo'yib, o'zimiz oldan boshlashimiz mumkin. Birinchi o'rinda biz nimadan boshlaymiz? Startup fayldan boshlaymiz. Endi men o'zi boshlaydigan tarzda bu yerdagi kommentlarni yomon ko'raman. Shuning uchun o'chirib tashlayman bu kommentlar. Ko'zni sal oladi. Xo'p. Hozirgi holatimiz bizda olib kelganda JWT token haqida gap ketganda bironta kontroller qo'shishimiz kerak bo'ladi o'zimizga tekshirib olish uchun. Keling, bu kontrollerda misol uchun user deb qo'yamiz. Mana bu yerda API avtomatik tarzda user controller. Bu yerda bizda control base bo'lishi kerak, e'tibor qilish kerak. MVC yotsa bu yerda boshqa narsa bo'ladi. Xo'p. Keling, birinchi kontrollerimizda biz oddiy login degan joydan boshlaymiz. Unaqa bir
qiyin narsa bo'lmaydi. Hozir oddiy bir tekshirish uchun qilinadigan narsa. Agar public sync task va task ichida string qaytarsak, begin sync e'tibor qilsangiz, mana bu yerda async qo'yibman, sababi bu asinxronus deganni anglatadi. Hozir buni ichiga hech nima qo'ymayman. Return va bronte text. Bu hozir proyektimiz ishlayapti va tekshirib olish uchun qilingan narsa. Hozir ishlamaydi chunki esimdan chiqib ketdi narsa qo'shish. Buni bu yerda HTTP ga qo'yishimiz kerak. Iloji boricha mana bu yerda login deb yozib qo'yganimiz yaxshiroq. Keyin ikkinchi maslahatdan mana bu yerda kontrollerni o'chirib tashlab o'zimiz yozganimiz afzalroq chunki biz birdan bilamiz. Qarab yurmaymiz. API user loginga kelganda shu meta chaqiriladi. Kutganimizda text degan yozuv qaytib keldi. Xo'p. Hozir kontrollerimiz o'zi tayyor. O'zi bitta metod ishlatdik. Endi ozgina database. Hozir ikkinchi muammomiz bizda endi database bo'ladi. Agar parollarni saqlashimiz kerak, boshqa narsa qilishimiz kerak. Shu sababdan biz o'ylashimiz kerak. Qanday qilib ulaymiz? Keyinchalik qanday qilib bu bog'lanadi? Biz har doim bir proyektimizda keyinchalik hozirgi biz proyektimiz agar monolit bo'ladigan bo'lsa, kelajakda mikroservisga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. O'sha sababdan biz o'ylaymiz. Qanday qilib biz hozir bir marta implementatsiya qilib database'ni keyinchalik qilmasligimizdi. Shunda men bitta fikrga kelaman. Bu yerda bir yana bitta proyekt ochish kerak. Proyektimiz menimcha class application bo'lish kerak. Library. Mana class library. Hop. Next. Birinchi proyektimizda menimcha tak 3ta proyekt bo'ladi yana ustiga web appining ustiga. Birinchisi entity bo'lsa entity hozir buni mohiyatini tushuntirib ketaman. Entity entities bu yerda ko'plik bo'ladi. To'g'ri yozgan degan umiddaman. Yozuv kichkina ekan. Hop. Next. .NET 5 har doim kerak. O'zi core'lar ham kerak emas, ana standartlar ham kerak emas. .NET 5 o'zi hamma narsani o'ziga qamrab olgan. Xo'p, keyin yana bitta proyekt ochamiz. Tak. Buni ichida buni contract deb yozaman. Bu ham shunday. Va uchinchi bu yerda new project repository. Hop. Endi bularni ichida nima uchun hozir yaratdim men? Entities'da bizda kontekstlar, detallar va shunga bo'lgan narsalar saqlaymiz. Contracts'da interfeyslar saqlanadi. Repository bu bizni database bilan ishlaydigan narsa. Buni asosiy maqsad qilishim shundaki, men hozir mana bu yerda bir implementatsiya qilganimdan keyin mana shuna proyektim men boshqa proyektga ko'chirib ishlatishim mumkin bemalol. Yoki nugget qilib olaman, uni keyinchalik ishlataveraman. Web API proyektimiz toza bo'lib turaveradi. Bu yerda faqat biz kontroller bilan ishlaymiz, startupda brickda nastroykalar qilamiz va o'sha bilan ishimiz toza bo'lib turadi web API. Bu yerda biz qaytadan drive bizda ko'p prinsiplar bor. Drive prinsiplari, keys degan prinsiplar, drive don't repeat yourself keys, keep it stupid simple va boshqa narsalar bor. Biz bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak, qaytarmasligimiz kerak. Agar ko'p joyda bir xil kod yozsak va o'sha kodimizda qanaqadir xatolik paydo bo'lsa, u xatolikni biz to'g'rilashimiz kerak bo'ladi va o'sha xatolikni har bir joyda to'g'rilashimiz kerak bo'lgandan keyin biz qaysidir birini esdan chiqarib olishimiz mumkin va bu
bizni programmamızı doğru ishlashiga olib kelmaydi. Agar bitta joyda bo'lsa, bitta joyda almashtirsak, bu hamma joyga ta'sirini birdan o'tkazadi va tozalikka olib keladi. Asosiy maqsad shunda. Xo'p, mana bu yerda klasslarda hech qaysi kerak yo'q. O'chirib tashlasak bo'ladi. Xo'p, menimcha biz kontraktdan boshlasak kerak, eng osoni. Chunki mana bu yerda interfeyslar. Xo'p. Bizda repository aytganimdek database bilan ishlaganimizdan keyin bizga bu yerda interfeyslarga bir interfeysimiz qanday, databaseimiz qanday ishlashligini tasvirlab berishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Shuning uchun mana bu yerda men kontraktga interfeys qo'shaman. Buni repozitoriyni nomini i repository base. Repository base deb qo'yaman. Chunki bu bazaviy narsa va buni public deb yozib ketaman. Public. Xo'p. Bu narsamiz bizda bu generic bo'lishi kerak. Generic bo'lish sababi bu yerda sababi biz database'dagi ishlaydigan ma'lumotlarimiz bilan har xil bilan ishlagimiz kerak xohlaymiz. Faqat bitta emas, qaysidir misol uchun bu yerda bitta database'dagi table da emas, boshqalarda ham. Shuning uchun biz generic qilyapman. Xo'p. Bu yerda qanaqa narsalar bo'lishi mumkin? Bu yerda misol uchun iQueryable generic type'da T bo'lishi mumkin. Find all misol uchun. Find all. Bu database'imizda topib beradi nima kerak bo'lsa. Bu yerda bitta narsa qo'shib qo'yaman. Bull tracking. Bu haqida keyin aytib o'taman. Hozircha bu parametr kerak deb hisoblab turingizlar. Bu agar qisqacha gapirganda bu performance ga kerakli bo'ladigan narsa bu. Ikkinchi narsa iQueryable. Yana find by condition. Bu qanaqadir biz condition beramiz, qanaqadir shart beramiz. O'sha shartcha bizda bu topib beradi database'imizda kerakli bo'lgan narsani. Condition. Buni o'zini sintaksisi bor. O'sha sintaksisini yozib o'taman. O'sha sintaksisi bo'yicha biz qat link u deb ishlashimiz mumkin. Expression. Bu yerda type'imiz qanaqa tipda nimani qaytarish kerak? Mana bu yerga e'tibor qilsangizlar, tipi nima qaytarish kerak? Result yozib qo'yibdi va yoniga o'shani expression deb yozib qo'yamiz. Expression va mana bu yerda ham bull tracking. Men bu yerdan bexosdan o'zim shunchaki iQueryable ishlatganim yo'q, buni bilib turib ishlatdim. Bu yerda iNumber bilan ishlatishim mumkin. Bunda sabab bor. Bu ham bir performance ga bog'liq bo'lganligi uchun buni keyinchalik aytib ketaman. Bu yerdan track deb yozib ketsam bo'ladi track. Tracking. Naming convention ga e'tibor qilamiz, bir xil bo'lish kerak. Iloji boricha. Chunki bu kod yozayotganimizda bizga aniq aytadi. Bu mana bu method dedi. Bu interface i boshidagi. Bularni ham esdan chiqarmaslik kerak. Va yana qanaqa funksiyalar bor? Create bor. Misol uchun create bor. Bu hech nima qaytarmaslik kerak. Database'ga misol uchun yozib qo'yish kerak. Entity. Yana nima bor bizda? Void, update bor. Biz buni yangilaymiz. Nima entity deb yozib qo'ysak bo'ladi. Va bizda delete bor, o'chirish. Xo'p, i repository base menimcha shu bilan yetadi. Xo'p, endi так. Keling, mana bu yerda biz aytganimdek detallar ana bu entities ga o'taylik. Entity da bizda detallar bo'ladi. Folder ochaman yangi. DTO. DTO bu transfer, data transfer object. Buni keyinchalik agar bu nima haqida bilmasangiz, keyinchalik tushunib olasiz. Nimaligini.
Keyin bizda model bo'ladi. Database'dagi o'zimizda table'lar modellari bo'ladi. Shu model deb ham beraman. Xo'p. Endi asosiy entitiesda biz aytganimdek database'ga ulash bo'lganligi uchun bu yerda bitta class ochaman va bu yerda repository context yarataman. Repository context. Repository context. Xo'p. Buni ham public qilish esdan chiqmasin. Xo'p. Bu yerda biz entity mana shu joyda biz hozir entity framework o'rnatishga o'tamiz. Xo'p. Nugget make package. Sal. İnternetimde muammo bo'lishi mumkin. Astro yuklayapti. Entity deb yozsam. Entity. Birinchi o'rinda kod chiqadi. Bizga kerakli oxirgi versiyani o'rnataman. Xo'p. Endi bemalol DB kontekstdan, DB tekstdan men ishlatishim mumkin. Mana entity framework ichida bor ekan. Adashmasam bu abstract class bo'lishi kerak. Bu yerda yozilmayapti. Lekin biz bu yerda как abstract ishlatib public shuni tezlashtirib repository context DB context deb DB. Bular ko'plarga tanish bo'lsa kerak bu yozish kodlar mana shu joyda. Options. Xo'p. Options. Mana bu yerda base classdan options to'lamiz. Options. Endi database'imiz bizda paydo bo'ldi mana bu yerda. Bu mana buni ichida bo'lganligi uchun bunga men chaqirishim mumkin. Ammo bu yerda biz qarashimiz mumkinki juda ko'p narsalar bor konstruktorimiz ichida. Men bu yerda bitta narsa qo'shmoqchiman. Ensure created. Bu degani applicationimiz ketganida biz aniq tekshirib olamiz. Database'ga migratsiya bo'ldimi, bo'lmadimi? Bo'lmagan bo'lsa migratsiya qilinadi va database'da bizda paydo bo'ladi kerakli narsalar. Xo'p, ikkinchi joyi bor bu yerda ichki protected yana bu DB kontekstga tegishli bo'lgan narsa. Protected override deb yozsam, mana bu yerda menga yordamchi chiqish kerak. Void magather intelligence yordam bermayapti. On model creating. Model creating. Shunaqa funksiya bor. Bu model yaratilgan payti birdaniga database'ga kerakli narsalarimizni o'tkazib beradi. Buni hozir ko'rasiz. Buni model builder bor. Model builder. Hozircha shunday tursin va men modelga o'taman. Modelda men user degan folderni qo'shaman. User. Xo'p. Userimizda nima bo'lishi kerak asosiy? Bizda userda Ed qilsam class user public user. Xo'p. Bu yerda bizda ID bo'lishi kerak. Guid qilaman buni. Guidda afzalligi shundaki, hozir bir daqiqa. Xo'p, uzr sal chaqirib olishdim. Guid ID. Guid bu shunaqa narsaki, har safar generatsiya bo'lganda bu unik bo'ladi bu. Shuning uchun biz database'da ID'miz. Uzr, yana chaqirib olishdi. Shunaqa bir dam olish kuni, bozor kuni. Shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Biz bu yerda column degan attributimiz bor. Column attribute.
Bunu biz user ID deyip nom beramiz. User ID. Hop. Userimizde bizde first name bo'lishi mumkin. String. Oh, static bo'lib qoldi. String. Так, first name. Uzr, hozir 5 minutga men chalishimga majbur bo'layapman. O'ylaymanki, hech kim ketib qolmaydi. Va shu yerda o'tirganlar bir gap toptirsangizlar yaxshi bo'lardi. Okay, bo'lmasa akamiz kelgunlariga qadar arxitekturamiz qanaqa ko'rinishda ketyapti, bular to'g'risida biroz suhbat olib tursak ham bo'laveradi. Demak, bu yerda e'tibor beringlar, akamiz projektni 4 qismga bo'lib oldi. Va bu yerda asosiy API qismi mavjud bo'ldi, contracts, entities, repository degan asosiy nima 4 ta qismga bo'lib oldi. Endi bular haqida bir to'liqroq suhbatlashadigan bo'lsak, Web API projektimiz hech qaysi projektga aralashmaydi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri ba'zi bir joylarda ko'pchilik xato qiladi. Ya'ni kontrollerda ichida ham databazani to'g'ridan to'g'ri bog'lanib yoki bo'lmasa mapperlarda ham to'g'ridan to'g'ri nima o'sha API projektimiz ichida ishlatib ketishadi. Bu bilan birga siz to'g'ridan to'g'ri o'sha API projektingizga, ya'ni o'sha kontrollerlaringizga katta nagruzkani yuklaysiz. Shuni hisobga olgan holatda nima bo'ladi? Jarayonlarda alohida joylarda implementatsiya qiladigan bo'lsanglar, bu sizlarga performance tomonlama, ya'ni dasturda ishlash jarayoni tomonida ko'plab nima imkoniyatlarni ochib beradi. Ya'ni keyinchalik sizlarda muammo bo'lmaydi bog'lanishda. Shu jarayonlarda to'g'ridan-to'g'ri qismlarga bo'lib, ya'ni databazani alohida qismda tashkil qilsanglar yoki bo'lmasa o'sha keyin databazadan chiqqan ma'lumotni tahrirlab foydalanuvchiga qanaqa ko'rinishda borish kerak. Uni alohida qismda hisoblab, keyin sizlar o'sha foydalanuvchi interfeysida qanaqa jarayonlarni implementatsiya qilmoqchisizlar, bunaqa ko'rinishlarda alohida qismlarda qiladigan bo'lsanglar, dasturlaringizning ko'rinishi juda ham clean, toza holatda bo'ladi va sizlar keyinchalik biror bir ma'lumotni topishda ham muammolarga yuzaga kelmaysizlar va bu sizlarni nima deydi, dasturlardagi klasslar, jarayonlar bir-biriga o'ta bog'lanib qolmasligiga nima beradi, imkon yaratib beradi. Menimcha akamiz qaytdilar shekilli. Ha, qaytdim. Men yozib qo'ya dedim. Bular endi uncha qiziq joy emas. Shu vaqt oladigan narsalar bular. Men bu fieldda userdagilar to'ldirib ketyapman. Rahmat tushuntirib o'tganingiz uchun, sal clean bo'lish uchun va independent bo'lish uchun uchun o'zi alohida bir yashashga kerak, buni qaytadan ishlatish uchun tushuntirganingiz uchun. Xo'p, mana bu yerda token degan string qo'shib qo'yaman. Xo'p, tokenga qaytamiz. Bu mavzu juda o'zi asosiy mavzumizning biri. Xo'p. Public. Yana narsa qo'shaman. Is deleted. Xo'p. Menimcha yetadi va mana bu yerda biz yana rollarni qo'shib ketamiz. Bu haqida qaytadan gapirib o'taman. Class. Keyin yana bitta savol bo'pti. Bu yerda ko'pchilik GUID tipi to'g'risida ma'lumotga ega emaslar ham bor ekan oramizda. Iloji boricha yozish bilan bir qatorda shu GUID tipi to'g'risida ham biroz ma'lumot berib ketsangiz. Hozir. Xo'p. Menimcha mana bu yerda mana shu ikkita narsani yozib bo'lib, o'sha narsaga qaytaman. User bo'lsin. GUID. GUID bu aytganimda bundan oldinroq database'imizda ID'lari bo'ladi. Int deyishimiz mumkin. Tasavvur qiling, mana ID'miz ketyapti. Mana bu yerda 1, keyin ID'miz 2, 3, 4. GUID bu shunaqa narsaki, mana bu 1 bilan 1 yana ID bo'lib qolsa bir xil bo'lib qolyapti. GUID yaratiladigan paytda database'imizda har xilcha paydo bo'ladi bu. GUID example'larni hozir keltiraman. Agar ikkinchi monitorda
With example. Mamnaqa tarzda ega bo'ladi va hech qachon bir-birini qaytarmaydi. Bu degani agar intimizda limiti bor-da, int limiti hozir int C# deb yozsak, mana bunaqa narsa. To есть ID'miz bizda mana shu darajaga yetgandan keyin уже 0 mana bu minusga o'tib qoladi, qaytadan ketadi. Bu narsa bizga qo'shimcha muammo paydo bo'ladi. Guid shu narsani yechishga yechib beradi va hammasi unik bo'ladi. Unik degani o'zi boshqasi yo'q uni. Va har safar generatsiya bo'lganda bizda bir xil guid database topilmaydi. Bir xil hech qachon topilmaydi. Bu narsa nimaga kerak asosan? Qachon kerak bo'lishi mumkin? Tasavvur qiling, sizda katta proyekt bo'lib qoldi, sizda proyekt bitta databasida. Keyin uni ikkiga bo'ldingiz. Ichidagi ma'lumotlarni har xil joyda bo'ldi. Keyin uni qaytarmoqchi bo'ldingiz. ID'lari har xil bo'lganligi uchun u bemalol qaytib keladi va o'zaro migratsiya bo'lishi mumkin. Xo'p, savolga javob bera oldimmi? Guid haqida. Yana bir menda ham qo'shimcha bor edi. Shu guid tipi to'g'risida. Xavfsizlik tomonlama guid tipini misol oddiy int tipini olib qaraydigan bo'lsak, aytib o'tib ketdilar, 1 2 xullas o'sha qaysidir chegaragacha bo'lgan jarayon davom etadi. Ya'ni birdaniga bu toifa nimada foydalanuvchi interfeysiga chiqadigan bo'lsa, misol uchun foydalanuvchi ID'sini qaysidir foydalanuvchini ID'siga qarab turib olish degan bizda nima bor? Action bor desak, unda albatta foydalanuvchini ID'si ko'rinib turadi. Va bu orqali nima ID'ni eslab qolish oson bo'ladi. Qaysidir foydalanuvchini ID'sini. Agarda bizda guid tipida e'lon qiladigan bo'lsak, bu ID nima? 256 bitlik sistemada tashkil topilinadi va buni menimcha xotirasi kuchli odam ham eslab qolishi qiyin bo'lsa kerak. Xo'p, bu yerda biz rolni yaratdik. Xo'p, men guid haqida gapirib o'tdim. Bizda oddiy odamimizda bir ismi bo'ladi, familiyasi bo'ladi, login paroli bo'ladi. Token bu keyin aytib o'taman. Mana bu is deleted bo'yicha gapirib o'tmoqchi edim. Is deleted bu shunaqa narsaki, biz databasedan to'g'ri-to'g'ri o'chirib yuborishimiz mumkin u narsani. Bizda userimizda. Lekin keyinchalik bizda qanaqadir statistika ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Va o'sha kerak o'chirmaslik uchun biz mana bu yerda true false qilib qo'yishimiz mumkin. Mana false qilsak, bu hali o'chirilmagan deb hisoblanadi, bu hali bor. Agar true qilsak, bu databasemizda bor. Facebookimizga va kerak bo'lgan ma'lumotlar tashqi tarafga yuboramiz. Va bunaqa narsalardan ko'p ishlatishimiz mumkin. Misol uchun public misol uchun date time created at deb yozishimiz mumkin. Qachon paydo bo'lgan, bu qachon yaratilgan va shunaqa fieldlarni juda ko'p ko'paytirib ketishimiz mumkin. Bu bizni niyatimizga bog'liq va nima qilmoqchiligimizga. Xo'p, user menimcha to'ldi hamma. Bu rollari, to есть bizda agar user hamma narsaga tenglashtirsak, biz lavozimlar bor. Qaysidir lavozimda o'rnini bosa olmaydi va ishini qila olmaydi. Oddiy user admin ishini qila olmaydi. Shuning uchun men hozir bu yerda ikkita rol qo'ydim. Bittasi user bo'ladi va admin va buni hokazo qilib ketishimiz mumkin. Admin bo'lar yana bundan o'rtada turadigan moderator bo'lar va davom etaveradi bu. Yana bir aytib o'tmoqchi bo'lgan joyim shundaki, enam tanladim men. Bu o'zi agar arxitekturaga qarasak, sal noto'g'riroq bo'lyapti, chunki solid degan prinsipimiz bor. Masalan, aniq Google izla, chunki junior pozitsiyada solid nimaligini bilishingiz kerak. Bu narsa enam nimaga yomon aytaman? Open close principle ga to'g'ri kelmaydi. Open close principle shuni aytadiki, biz yaratgan narsamiz va tugatilgandan keyin uni o'zgartirish kiritish kerak emas deb. Ammo lekin agar bizda qanaqadir yana rol paydo bo'lsa, biz bu yerni ochamiz va o'zgartirish kiritamiz. Misol uchun moderator deb yozib qo'yamiz. Va buni 2 deb raqam berib ketamiz. Bu xato hisoblanadi, shuning uchun bu yerda o'zi prinsiplar bor, narsani o'zgartirish uchun, lekin osonroq bo'lish uchun hozir men innam bilan hisob davom etib ketyapman. Va bu narsa tushunarli bo'lgan deb umid qilaman va yana qaytadir o'tamiz solid prinsipiga
juda ham bir e'tiborli bo'lingizlar. Kelajakda junior pozitsiya, middle pozitsiyada solidlar aniq so'raladi. Middle'da kam so'raladi-yu, lekin sal unqur chuqurlari bor. O'shularni so'rab qolishi ehtimoli juda ham katta. Xo'p, endi biz repozit kontekstga qaytamiz. Ana bu yerda biz yozib qo'yamiz yana, stop yaratiladigan paytda db set table'imiz user degan table yaratilsin. Xo'p, uning nomini ham user deb qo'yamiz. User. Endi mana bu yerda bitta narsani ochaman, yana yangi folder. E'tibor bergan bo'lsangiz, men har bir narsani bir qanaqadir sortirovka qilyapman, taqsimlayapman. Menga keyinchalik oson bo'ladi. Bu papkani men konfiguratsiya deb yozaman. Configuration. Configuration va bu yerda user configuration degan class ochiladi. User configuration. O'ylaymanki, men tez yozishga va tez o'ylashga harakat qilaman. Va hech qanaqadir bir qotishlar bo'lmaydi. Identity degan entity type configuration degan narsa bor edi bizda mana. Xo'p, hozir bu haqida yana ozgina aytib o'tib ketaman. Hozir ko'rasiz nimaga kerakligini. Configure entity type builder builder adashmasam aha entity type builder degan narsa bor bu yerda builder nom builder так builder has data hop has data hop endi ozgina to'xtalib o'taman nima haqida bu configure o'zi bor ekan bu yerda men bu yerda qaytdan yozadigan ekanman interfeysi aytganda hop buni asosiy maqsadi meni buni yaratishda biz databaseimiz boshida bo'sh bo'ladi biz men buni to'ldirmoqchiman qanaqadir bir ma'lumotlar bilan o'shaning uchun men bu yerda new user has data da new user deb user new user так id new grid hop endi bitta aytish kerak ozgina mana bu yerda bor ekan yaxshi ikkinchi first name the first grid new grid first name admin deb qo'yib qo'yaylik hozircha biz aniq bilishimiz uchun last name madam boss misol uchun keyingisi login odatda agar ko'rgan bo'lsangizlar routerda parolni ham admin qo'yadi yana shu narsaga davom etaman yozishga sodiq qolaman sodiq qolaman va bizga rolimiz bor edi rol inam beraman va bizda admin degan rolni birini tanlab olaman hop так yana bizda nimalar bor edi is active admin password qolib ketibdi password deyim admin bo'lsin mayli routerdan qochmaylik deleted is deleted false bo'lsin
Çünkü bu hali o'chirilmagan. Tak. Yana nimadir qolganmi? Token qopdi. Token kerak yo'q. Token boshqa joyda biz to'ldiramiz, olamiz. Xo'p. Yana bitta userni yarataman. User bu yerda userimiz first name user. Agar loser deb yozing kelyapti. Endi employee deb yozaylik mayli. Ko'rsatiladigan so'z bu yerda user password deb user deb yozib qo'yaman. User uni roli userga o'tadi. Xo'p. Endi bu nimaga aytyapti? Entity type builder adashmasam generic type edi. Nima user de tipini ko'rsatib qo'yishingiz kerak edi. Nimada entity type builder'da entity type ko'rsatib qo'yishingiz kerak. Generic type edi o'sha. Tak. Hozir, hozir. Yo, men bu yerda nimadir qolib ketyapti. Ha, qavs qolib ketdi. Hop. Hop, hozir. Tak, entity mana bu yerda type builder. Ha, ana edi. To'g'ri, to'g'ri. User entity. Aha. Hop. Migratsiya ham tayyor. Mana bu yerda konfiguratsiyada mana on model creating da shu yerda yozib o'tib ketaman. Tak. Model builder. Is annotation must apply configuration. Configuration. New user configuration user. Shuna yozib o'tirmay. Ko'p yozyapman o'zi. Odatda ko'p yozmayman. Ko'pincha IntelliSense bilan foydalanaman. IntelliSense imda olib qo'ysa kimdir ishlatilni yo'qolsa ham kerak. C sharp. Xo'p. Menimcha shu joyi bo'ldi. Ha, bular tugadi. Modelda biz yozdik. Endi DTO'ga o'tsak, DTO'ga data transfer object. Bu data transfer object auditor bilan gapirganda biz ma'lumotlar bazasi bilan va tashqariga chiqaradigan ma'lumotlarni bir orada turib beradigan narsa. To есть bizga keraksiz ma'lumotlarni biz userga ko'rsatmaymiz, foydalanuvchiga. Shuni biz DTO orqali olamiz. Xo'p, DTO da biz yana yangi folder user deb belgilayman. Xo'p. Hozircha userda biz tashqiga bermoqchi bo'lganimiz agar yana nimadir qo'shimcha kerak bo'lsa qo'shib ketaman. User DTO deb yozib qo'ying. E'tibor qiling, naming convention'ga men oxirida DTO deb yozib qo'yibman. Bu birdan anglatadi, bu model emas, bu user ana DTO ligini. Xo'p. O'zi umuman olganda farqi yo'q DTO bilan ana modelda. Faqat shu orqali yoki namespace orqali biz bilib olishimiz mumkin bu userlik DTO'ligini. Agar men hozir DTO'ni qo'shmaganimda ikkita joyda user bo'lganda men namespace'larda mana bu namespace'lar alohida ko'rsatishim to'g'ri kerak bo'lardi. Shuning uchun men oxirida DTO degan qo'shishni yaxshi ko'raman va shu narsaga rioya qilaman. Bu yerda yana kamroq ma'lumot beraman. String bu yerda menimcha ismi kerak first name. O'zi shunaqa qilishni yomon ko'raman, mana bu yerdan kopiya qilganim yaxshiroq. First name, last name and login. Bu adashmaslik uchun. String paytida o'zi sekinroq ishlayman, chunki o'ylab ishlash kerak. Streamda vaqt o'zingiz bilasizlar, kamroq. Shuncha vaqt o'tib ketdi. Xo'p, user DTO'da biz tashqiga first name, birinchi ismi, familiyasi va loginni chiqaramiz. Xo'p. Menimcha hozir yetadi. Keyin token haqida qo'shib ketaman, tokenni boshqacha qilib chiqaraman. Xo'p, user credential degan DTO'ni yana ochib qo'yay birdan. Class user user credential. She calls user credentials. Okay. Public.
Hozir buni ko'rasiz, qayerda ishlatishimni. User credentials. Hop. String. Login. Va pasta password. Hop. User credentials. Endi bunga men detail qo'shmaganim sababi bor. Mana bu yerda aytib o'tganimdek, DTO namespace bor, undan aniqlab olishim mumkin va keyinchalik men aminmanki, user credential menda bitta bo'ladi. Kelajakda yana qanchadir bo'lishini men taxmin qilmayman, shuncha oxirida DTO degan so'zni qo'shmadim. Bu kompleks bo'lishi ham mumkin, sal odam tushunishi uchun. Birdan credential deb yozib qo'ydim, xo'p. Endi tak. Menimcha bu yerda ishimiz tugadi. Together. In the şu mana bu klaslarda bog'lab chiqishimiz kerak. Xo'p. Tak. Menimcha eng pastki qismi bu entities bo'ladi. Entitiesdan teparog'i bu bog'langan narsa bu contracts bo'lishi kerak. Bu yerdan men dependency'ga add project reference entitiesini qo'yaman. Xo'p. Bu sal teparoq level turibdi va bu repository contractsdan oladi. It repository it yana. Так, contractsdan olish kerak. Okay. Va bu repozitoriyda oladi. Xo'p. Endi menimcha repozitoriy bo'linga o'tganimiz yaxshi bo'lardi. Repozitoriyda ishlaymiz endi, repozitoriy projektimizda. Xo'p. Bizda bu yerda repository base bo'lishi kerak. Tak. Sal hozir sekinlashyapman, sababi men o'ylayapman, adashib ketmaslik uchun kelajakda. Kelajakda adashsam sal qiyinroq bo'ladi. Xo'p. Repository base. Kichkina harf bo'lib qoldi, repository base. Xo'p. Public. Men bu repository base'imizni abstract deb beraman. O'ylaymanki, abstract nimaligini bilasizlar. Va agar bilmasangizlar, juda bir qo'lingizni maslahat berardim, chunki hozir ozgina aytib o'tib ketaman bu haqida ham. Nima uchun abstract qildim? Adashmasam, mana bu repository base yaratdim. Buni men anaqaman. T generic type, generic. Xo'p, mana shu joyda bir aytib ketmoqchiman, generic type mana Golangimiz bor, boshqa tillar bor-da. Golangda hali generic paydo bo'lgani yo'q. Bizda bu narsalar bor. Bizga bu juda ham ko'p narsalarni ochib beradi. C sharpni shu ayrim joylari bor, boshqa tilda bo'lmagan narsalar bor. Shuncha ko'p odamlar C sharp tillaydi. Shuni implement qildik bu yerda. Mana bu yerda yozgan narsalarimiz mana bu yerda paydo bo'ldi. Xo'p, menimcha bu yerda men bularni qilib o'tirmayman. Bularni qilmasam kerak. Endi hali ishlatgim kelmayapti bularni. Sababi ulgramiz, ulgurmaymizmi? Xolasiz qilib ketaman. Nima dedingiz? Agar xohlovchilar bor, bularni ham implement qilib ketaman. Menimcha Doniyor aka, bu mavzular o'zi repozitoriy patternlar bilan ishlash, umuman baza bilan ishlash ko'p darslarda gapirib o'tilinyapti. Asosiy login formasini ko'rsatib turib, o'sha bo'yicha menimcha avtentikatsiyani implementatsiya qilib ketganimiz ma'qulroq. Ha, yo'q, tushundim bu narsani, ammo baribir kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Hozir arxitekturaga baribir aytdim-ku o'taman deb. Avtorizatsiyalar uncha qiyin bo'lmaydi, chunki mana bu narsa asosiy bo'lyapti. Database bilan aloqa o'rnatib olish, mana bu yerda hozir migratsiyalar
Hop, mayli bu yerda men kerakli bo'lgan implementatsiya qilib turaman hozir va create delete larni men qilmayman chunki bu yerda men ishlatmayman. Bular borligi uchun ko'rsatib ketdim. Men bu yerda iQueryable ga nazar tashlamoqchi edim, ko'plar bilmaydi. Nima mana buni tepaga chiqarib qo'y. Sababi ko'zga xalaqit beradi. Mana bularni implementatsiya qilaman. Xo'p. Men o'ylaymanki, meni kodim bir qatorli bo'ladi. Shuning men tracking hozir mana shu joyda men o'tib ketaman. Sal jim bo'lib yozishim mumkin. Tak, tak. Tor, birda men yozib tansa kerak bo'ladi. Menga repository context kerak bo'ladi mana birdagi. Mana bu yerda ishlatib o'taman. Bu yerda biz database bilan ishlash bo'yicha ko'rsatgandim. Repository context. Hop. Ta create private field. Et now. Mana bu esdan chiqmasin. Bu bizda ayrim joylar qutqarib qoladi. Agar dependency injection bilan shuncha bo'lsa, tushunib olasiz. Bu yerda birdan beradi va bu yerda hech nima kelmaganligini anglatadi konstruktorimizda. Xo'p. Bu yana solid prinsipiga yana o'tyapmiz. Dependency injection o'sha D harfiga mansub bo'ladi. Mana bu yerda repository context, repository context ichida bizda funksiyalarimiz bor. Set C. Xo'p. Va bu yerda no tracking bo'ladi. S no tracking. S no tracking. Negatif ko'rmayapti. Men sifring bor yo'q ekan. S no tracking. Hozir shu mana shu uchun men trackingni ishlatdim men. Agar bo'lmasa. Так, repository context set C. Так. Adashmasam shunday. Xo'p. Endi qaranglar. Bu yerda no tracking ishlatyapman, bu yerda ishlatmayapman. Sababi agar biz tracking qilsak, bu har bir ma'lumotimizni saqlab qolaveradi. Misol uchun biz agar database'dagi olgan ma'lumotimiz, mana bu user ga keldi qanaqadir admin keldi. Admin ismini o'zgartirdik va bexosdan save deb bosib yubordik. Va o'sha save o'zgartirish kiritiladi. Agar is not tracking bo'lsa, u qanaqadir o'zgartirish bo'lsa ham save bosilsa ham hech nima o'zgarmaydi database'da. Bu tracking bo'lmaganligi uchun, bir qo'shimcha amaliyot bo'lmaganligi uchun performansga qo'shiladi. Eslab qolingizlar, bu faqat iQueryable'da. iQueryable'da eng yaxshi tarafi shundaki, mana tasavvur qilib pastroqda sal yozib ketaman. Bu narsalar ko'pincha aytilmaydi, lekin bu narsalar bilib qo'yganlaringiz yaxshi. Keyinchalik bu juda ham bir qiziq mavzu. Faqat C sharpda bor narsa bu. Boshqa tilda yo'q. Bu ma'lumot 2020-yildagi bo'lsa, bilmadim, 1 yil ichida kimdir yaratib qo'ygan, yaratmagan bo'lsa kerakdir boshqa tillarda. Mana bu iQueryable'dagi agar men mana shu narsani find all'da chaqirsam, qayerdadir for each bilan, mana misol uchun qayergadir mana berdim men var nimadir something deb berdim. Hozir misol uchun yozibman men. Va o'sha narsani chaqirganimdan keyin ishlamaydi u. Qachonki men buni ishlatsam ishlaydi. For misol uchun for'da ishlatganimda something'ni chaqirsam for'da o'shandagina database'ga o'zi query bir yaratiladi va ma'lumotlar chiqarib beradi. Ungacha chiqarmaydi. O'sha performance shunda kelyapti. Bizga kerakli bo'lgan payt boshqa joylarda birdan chiqarib berishi mumkin edi. Shu faqat C sharpda qilingan hozircha. Shuning uchun C sharp shunaqa joylari bor. Xo'p. Shu sababdan men tracking qo'ygandim. Endi find by condition menimcha kerak yo'q. Xohlasangizlar buni ham implementatsiya qilib qo'yaman. Menimcha kerak yo'q. Hozir vaqtimizni olmaylik. Xo'p. Endi user repository'ga qaytamiz.
Menimcha bu yerda user repository. Так, public class. Repository. Так, repository base. Hop, repository base. Ana bir yerde generic type'ımız işleyipti. Ana kakras biz yaratken narsanı user'da şu yerge taşıyma. Ve ana şu narsamız repository base'de yaratken narsamız. Ana şu narsalar endi user bilan işleydi. User bilan işleydi. Ve bizde benimce I user repository yaratılmayan. Bu şanı hazır yaratamız. Yana kontrakt kelaman. Bu yerde add class interface my user repository add bunu public kılaman. Hop bu yerde bitta funksiya boladı. Task user kaytarsın hazırca login async string login string password password так bool так trick tracking tracking cancellation token cancellation cancellation token так cancellation token bunu default koysam yaxshi bo'ladi. Bunu hozir bekorga ishlatmadim cancellation tokenni. Sababi bu haqida ham qiziq ko'rasizlar. Bu ham bir ko'pincha holatlarda bir tutorialda o'tasizlar aytilmaydi. Men tutorialda aytilmaydigan narsalarni hozir yozib ketyapman. Ko'p joyda ishlatilmasligi ham mumkin. Lekin cancellation token shu asosiy maqsadki shu biz agar qanaqadir query'larimiz ko'p vaqt olib ketsa bularda biz qanaqadir o'zgartirish tashqidan yana olib kelib ishlashimiz mumkin-da. Bu cancellation token bo'yicha juda qiziq ko'rsizlar, juda ham bir qiziq mavzu. Hop, interface implement in the hop. Так. Ana bu yer qizil repository base. Так. Hop. User repository. Yerda konstruktor. Hozir как раз aytib o'tib ketaman. Nima uchun abstrakt qilganimni. Mana shu holatida. Repository. Repository context. Repository context. Repository context. Base. Endi framework o'xshab ketyapti, ko'rsatganimdek. Bu shu narsalarni qilgandik mana bu yerda. Repository kontekstda, ya'ni biz mana bu yerda o'shani implementatsiyasini ozgina ko'rsatadigandim, shu sababdan qildim. Va agar repository base ga o'tsak, abstract bo'lganligi uchun mana bu yerdan men virtual degan gaplar qolib ketibdi. Так. Virtual. Hop, bula virtual bo'ldi. Так, user. Endi, hop. Virtual degan keyword bor bizda. Bu narsa nimani bizga yo'l beradi? Tasavvur qilaylik, bizda deleteimiz har doim ham bir xil bo'lmaydi boshqa joylarda. Hozir men userda ko'rsataman. Boshqacha qilib ishlataman men. Boshqa joyda boshqacha ishlash kerak bo'lar mana bu yerda find all'lar. Ularni men override qilishim mumkin. To есть, buni qaytadan o'zim yana implementatsiya qilaman va o'shalar bilan ishlayman. Xo'p, hozir qiyin bo'lmayaptimi? Menga shu feedback kerakdi ozgina. Yaxshi. Xo'p. Endi user repositoriesini, login'da implementatsiyasini ko'rsataman. Так.
bu async, async keyword kopya etmezsen async bir tane özellik. Tak. Evet klaman. Find by condition. Tak, find by condition. Bunu ma implementatsiya qilmadim. O'shani implementatsiyasini qilishim kerak edi. Find by condition. Chunki bu yerda login berilyapti. Hop. O'sha repozit anoga. Tamam, base'ga va find by condition da implementatsiyasi qilaman. Hop. Birda. Endi sen yaşlılık dediğin gaplar buluşayım mı ki? Yaşlılık leylik. Tak, tracking. Yani hodda şokolat. Repository context. Set. T. Bu hakkıda gapı robotu gittim. Bu yerde condition bir aman. Where diyeyim ben. Where. Tak, where. Bizde expression buladı bu yerde. Expression va mana bu yerda is not tracking. Hop. Tak. Mana bu yerda kopya qilsam. Agar boshida bo'lsangiz kopya qilmaslikka harakat qilinglar, sababi qo'l o'rganadi. Qo'l o'rgangandan keyin odamga yengilroq bo'ladi. Hop. Menimcha bo'ldi. Ishlash kerak. Mana shu narsani oldinga chiqarib qo'yay. Ko'rinsin bu narsa bunga tegishliligini. Xo'p. Bu yerda find by condition ishlatganda mana bir condition beraman. Mana x tak login equals login. Hop. Va password equals password va bu yerda tracking Single or default. Menimcha async deb bersam. Tak, NTC framework kerak. Tak. Cancellation token shuga berib yuboraman. Hop. O'zi mana bu yerda bo'ldi, yetadi. Tovirbul. Xo'p, o'ynagi aytib o'tgan gapimga find condition ga agar o'tsak, I query bo'ladi. E'tibor qilingizlar, bu yerda where bo'lyapti. Mana hech qanaqa async ko'rilmayapti-da, qisqasi. Hech qanaqa asinxronus yo'q, lekin men bu yerda async deb yozyapman. Mana bu yerda async deb yozyapman. Va mana bu holatda I queryable ishga tushadi. O'sha mana shu joyga kelgandan keyin asinxronlik qoladi. Mana shu joyga kelgandan keyin request ketadi. Undan oldingacha ketmaydi. Shu narsa bizda asinxronus qilib qo'yadi. Shu narsaga e'tibor qilingizlar. U yerga ketib olgandan keyin yoki bu yerda yurgan narsalar ham juda muhim narsa. Bu performance ga tasdiqlaydigan narsa, tezlikka. Xo'p, menimcha bu yerda yana bitta narsa qolib ketyapti. Bu narsa menimcha mana bu narsa bo'ladi. Men singleton degan patternni ishlatmoqchiman ozgina. Hozir ko'rasizlar, qaysi singletonda ham bir patternlar kerakligini va agar class interface desam, mana bu yerda I repository manager. Hozir tushunasizlar nima uchun bu singleton deb. Repository manager. Xo'p, uni public qilamiz birdan.
Repository Manager. Bu yerde bizde tak. Bu yerde hazır. Bu yerde ne buluşu mümkün? Hop. Bu yerde iUser Repository buluşu mümkün. iUser Repository ve saved şu yerde kısa gerek. Aha. Şu yerde saved kılamız. Git. iUser yerde task save async. Saklaşmamız gerek ki barbar. Kaçan bu şey. Bana şu yerde şu funksiyonu koysak. Hazır bu yerde bitta pattern yana işletilyapti. Unit of work degan. Şu unit of work keladigan holatga uchrayapti da bu yerda ham. Videoni qayta ko'radiganingizda iltimos qilardimki, sizlarda hozir aytiladigan bir patternlar, bularni boshqa joyga yozib olib bir o'rganib chiqishingizlar edi. Chunki aytiladigan patternlarim ko'p joyda ishlatiladi va bizga bu kelajakda yordam katta yordam qiladi. Xo'p, mana bu yerda iRepository Manager class Repository Manager. Xo'p, bu yerda menimcha public deb yozish kerak. Public iRepository. Repository implement attack. Так. Бу ерда sitar. Repository context. Repository context. Repository context. Null check. Repository context. Нокта. Save changes async. Хоп. Энди сифрим бортикка. Энди юзерга ҳозир тушунтириб ўтаман, нимага қилаётганлигимни. Singleton паттерни бу ано dependency injection бўйича ишлатилган нарса ўзи. Мен dependency injectionни сал қилмоқчи эмасман. Бу ерда ўзгина boshchil tutaman. If так. Mana bu yerda private read only так. iUser repository. iUser repository person. User repository. If user repository thing was an algia, user repository new user repository, user repository. Hop. Repository context. Yerga beramiz. Chunki bu yerda user repository context edi. Bu yerda nuqta vergul. Hop. Return user repository. User repository. Hop. Nimaga bu qizil yonyapti hozir? Ozgina tushmayapman. Bu ham keragi yo'q buni. Bu yerda nuqta vergul. Read only field. Read only. Yeah. Bu read only bo'lmasa kerak. To'g'ri. Xo'p. Endi qaranglar. Xo'p, yozib oldim bu joyini. Sizda agar sizlar dependency injection bilan tanish bo'lsangizlar,
Ama bir de konfigürasyonda servis. Ama bir de serviste. Servisizde. Add singleton diye narsa vardı. Add singleton'da biz I repository deyip bir I use repository deyip bir işimiz mümkün. Ve hokazo. Bu yerde ki tol kitor adı, başkan subov kitor adı. Asosiy maksat miyim ana bu kılışımdan. Men singleton işlerini kursutmak için ben. Bu primerine şuna kadar tarzı işledi. Eğer bu masa yan yitin açı bir adı. Ve bir madde create bol adı. Eğer oşa narsanı bir implementasyon. Bir de minus tarafları var bunu. Bunu özümüz implementasyon yapmaz. Kim bu straight safety bu maşı mümkün. Kim ne işte kip kosa bu yerde. Ama lekin bu straight safety'ye şuan aman bu yerde. Hamas yakışı boladı ve bu narsamız dedi. Bu hatasız. Bu samiyet registrasyonu buluyordu. Bu registrasyonu bugünden ki ikavu avtomatik tarzda straight safety buladı ve bu ham yaxşı hoya unit of work kelyapmizda. Bitta joydan hamma narsa kontrol qilamiz. Hozir ko'rsataman. Agar bizda har xilcha bo'lganda biz konstruktorda user repository va boshqa narsalarni ham yaratib ketishimiz kerak bo'lardi. Hozir sizlarga bu narsa juda ham qiyin tushuniladigan bo'lishi mumkin. Misolda keltiraman, keyinchalik. Hozir menimcha hamma narsa tayyor. Unga web API'ga o'tishga. Endi web API'ga startupga o'taman. Hop, bu yerda bir clean qo'yaylik. Tekshirib olaylik o'zidan. Konfiguratsiya bor, detallar bor, model bor. Zo'r. Shu joyga chekildik. Hali ham bir marta endi run bermadik. ishlaydi degan umidda man. o'zi dasturchida ikki tane bo'ladi holat. Kod ishlaydi, kod ishlamaydi. Nima uchun kod ishlayapti, nima uchun kod ishlamayapti deb. Xo'p. Endi biz hozir database konfigurasiyasini qilishimiz kerak. Bu yerda savol tug'iladi, hozir qanaqa database ishlatishimiz. Men hozir ko'p o'yladim bu haqida. Menimcha bu yerda biz tak in memory database ishlatganimiz yaxshiroq. Sababi hozir keyinchalik tushuntirib o'tib ketaman. Nima uchun in memory hozir? Tak nugget minus nugget. Sababi men hozir bu in memory biz programmamiz ketgandan keyin mana bu run berganimizdan keyin Kestrel'dami yoki ISS'dami farqi yo'q. Ketganimizdan keyin bizning database'imiz kerak bo'ladi va database'da mana bu yerda qo'shimcha konfiguratsiyalar yozishimiz kerak bo'ladi. Men u narsadan qochmoqchiman ozgina. Biz tasavvur qilaylik, database'imiz hali noma'lum va biz proyektimiz qilishimiz kerak, keyinchalik database haqida o'ylaymiz degan. Bizda hozir vaqtinchalik tekshirish, production ketgani yo'q, real proyekt ketgani yo'q, tekshirib ko'rsatish va uni eng qiziq joyi shundaki, o'zgartirish juda ham oddiydi. Shuning uchun in memory ishlatiladi va kerakli payt o'zgartiriladi. Xo'p, endi database'imizni anaqa qilishimiz uchun bizda servis kerak, servis. Servis adashmasam bizda hozir DB context bo'lish kerak. DB context. Bu qayerdan paydo bo'lyapti? Sababi e'tibor qilgan bo'lsangizlar, bundan oldinroq men bu proyektlarni bir-biriga bog'lab ketgandim. Agar dependency'ni ochsak, proyektlarda bizda repository, contracts, hamma narsa bor. Ichida qanaqa kutubxona bo'lsa, birdan kelyapti. Biz har biriga o'rnatmayapmiz, qanaqa package'lar bo'lsa. Bu bizga bilan kelyapti birdaniga. Bu mana shu narsa ham entity framework bilan keldi. Va biz mana bu yerda bo'lgan narsani mana bu yerda chaqirishimiz mumkin bemalol. Shu sababdan. Shuning uchun aytganimda entity'ni biz nugget qolishimiz mumkin. Buni boshqa proyektlar bilan share qilishimiz mumkin. Bu yana bir arxitekturaga yana bog'liq bo'ladigan masalalar. Asosiy maqsadim hozir ko'rsatishdan buni sizlarga sir tushuningizlar, bu biz tasavvurimiz bilan cheklanganmiz. Qancha tasavvurimiz keng bo'lsa
o'shanda biz proyektimiz kartatori va yengilda tirib ketishimiz mumkin. Xo'p, boshida qiyin bo'ladi, mana ko'p narsa yoziladi, keyinchalik bemalol o'zimiz ishlab ketaveramiz. Xo'p, repository context. Context. Так. Repository context. Bu yerda options. Так. Data base. Tak, tak, tak. Use. Ana onatlik mi bizde? Use. In memory, record slash gerek. Kızık. Use in memory. Adaşmasam namespace. Framework core. Menimcha bunga alohida paket o'rnatish kerak emasmi-da? O'rnatdim. O'rnatdim uni. Aha, o'rnatdim mana. Mana bu yerda. Menimcha turibdi in memory. In memory. Yes, in memory. Memory. Kızık, kızık, kızık. Use memory cache. Yeah. Bu nima emas mıdır? Middleware emas mıdır? Middleware de configure service de koşar diye atışması. Use in memory. Configure service de. Ha? Configure service. Hazır, hazır. Ha, kızdık. Hazır. Şunu rest alıyordu. Ne kılıyık da? Comment. The rebuild. Rebuild project kılıyık. Doğru project. Şuna kıyım cendelik bulup duradı. Tanımayken boşluğa mümkün. Şuna kıyım cendelik bu genliği. Lekin kuruş gerek de. Mana gördünüzmü? Aytdim. Holatlarim bo'lib turadi. Tak, tak, tak. Endi mana bu database'imizda ismi. Database ismi. Keling bir raham berib ko'raylik. Men juda qiziqaman raham berishga. Hammasi ishlayapti, hali hech nima olingani yo'q. Xo'p. Endi. Tak, tak, tak. Biz mana bu yerda repozitoriyni menejerini ana qilishimiz kerak. Inject qilishimiz kerak. Tak, inject. Injectda biz scope ishlataman. Scope bola servis. En qizig'i mana shu joyda farqiga boringizlar, singleton, scope va boshqalarini uchta o'zi. Shuningsin o'zlaringiz topa olasizlar, internetda ko'rasizlar nimaligini.
Bular hammasi D harfiga dependency injection'ga tegishli va shu narsaga bir e'tibor berib qaraysizlar, ularda farqi juda ham muhim bilish so'rab qoladi junior pozitsiyasida. Pozitsiyasida. Xo'p, o'zi juda ko'p kod yozdim-a. Elbektikni o'qisa bo'lar ekan. Так. Let's go repository bu. And avtomapperda keyin qilaman. Hozircha menimcha bo'ldi. Masterstrasa bo'lib, yopilik. Так, menim yopilik. Controller, user controller ga o'taman. Hop, user controller. User controller. Hop. Mana bu yerda registratsiya qilgan narsamni boshlayman. I repository. Chat copy bo'ladi. Repository manager create private field check and null. Hop. Hop. Uzr chaqirib qolishdi yana. Shunaqa ham bo'ladi. Kechki payt. Hop. Endi repository bo'ldi. User deb ko'raylik qani. Well, recording in progress. Cancellation token. Using thread. Cancellation token. Okay, login async. User credential. For using credential, let's do login. Against the user credential password. Так. Bu yerda trackingda false sababi bizda tracking qilish kerak emas, hech qanaqa o'zgartirish. Biz performance beradi bu yerda. Ammo bu yerda cancellation token. Cancellation token await qolib ketmasin. Await. Await. Так. Nima deyapti bu endi? Cannot implicit convert. Так, to'g'ri, to'g'ri. Bu boshqa narsa qaytaradi bizga. Bizga bu user qaytaryapti. Hozircha user'ni qaytarib turay. Keyin detonni ko'rsataman. Men asosiy maqsadimiz tekshirib olish bo'lyapti. Hop. Biraz ochib olaylik. Admin. Admin. Execute. Fold it, fetch window request hit. Cannot have body. Так, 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 так. Aha, aha. Hozir kurslar bilan nima bo'lyapti men shekilli deyman. Kurslar bilan. Kurs, kurslar. Keling, shu narsani o'z qo'shib qo'yaylik. Mayli. Так. Options. Options. Так. Options. Kurslar haqida ham keyin oz gapirib o'tkazaman, ozgina. Hozircha Doniyor aka menimcha hali migration bo'lmadi-da, o'shanga xato berdi shekilli. Yo, migration bo'lmaydi bu. Ha, migration emas. In memory ko bu. Da, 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 da
Okey. Ha. Şunun için inmeyim reşte diyeyim ben de. Ya yap ya yap. tak. Tak. Polisi. Builder. Allow any origin. Okay. Allow any header. Hop. Nokta virgül. Kana. Debugging'den oku. Birlikte. Kileşin kemesli yine. Bismillah de kulağım şimdi. Really? File to fetch on window request hit cannot have body. Cannot have body. Ayah, lan işte kursu nasıl mı? Tak, file to execute fetch. Fetch. Tak. Oh. Ma, çındım. HTTP bu post buluş gerek. HTTP post buluş gerek. Keyin bu yerde API controller. Hop, mana bu yerga bitta attribut qo'yib ketdi, u hozirgi holatga. Hello. Mana nemos. Tak, ну-ка. HTTP post from body postda bo'lardi aytgandek. Try. Admin. Database ensure creating succeeding. Mana уже başka mı bu? Bu yaxşı. Bu progress. Tak. Ensure exception. Okay. Enter. Cannot another entity been added. Cannot added because other entity same key. Text. Bunu hem şunun için live coding dedi değil mi bunu? Şuna kadar kuralları bulardı. Nasıl öyle kadar çıkışım gerek yani. Hop. Startup. Tak. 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 Hello header. Hello. William, hangi manşı kolatlar kes paşesi YouTube'da? Çünkü... Doğru, gel be. Çünkü ya bu ana da bu live coding. Uzunuz bilasız. Doğru. Bot coding'de ana kadar mamulak hep çıkadı. Repository buldu. Manager. User. Hozirgi savol bormi? Savollarga javob berishga harakat qilaman. Va o'ylab turib. Savollar bo'lsa beraveringizlar. Sure created.
Geliyordum. ID'de ama mobil yaptı. ID'de. Snapchat. Tak. User ID. User column. Tak. User ID. Az migrasiyada mı öyle yaptı değil mi? Şunu ben user ID'ni T-Goy Quit Quit tam ki mi ama? Quit beni kim asıttı? Ben de hazır bitti hazır. Karavalıydı bir tek Quit'im vardı. Başka hocaydı. Arkadaşlar hazır siz ikide user'da ID'sini bitti işte tıpkı yans beni düşürdüm ama bu. Oh yeah doğru. Bana quitti mama ya. Kreslar mı var? Kına kadar sezilmedi ki mama la payda buladı. İkide user'da yaşı. Good catch dedi İngilizce. Ben real case. Dastır çıkardı hayatı. Hayır, bunaka holatlar juda ko'p bo'ladi shu narsa. Albatta. Oddiy bir simple narsalar. Siz o'ylaysizki to'g'ri qildingiz. Shuning uchun code review'da bitta odam emas, ikkita mana bunaqa narsalar uncha e'tiborga olinmaydi bir. To'g'ri. Men hozir keyin ID avtogeneratsiya bo'ladi o'z odatda. Xo'p. Endi bismillah deb ishlaydi endi. Nasib bo'lsa. Seeding data qolib ketdi. Uzr. Men qayerdaydi? Mana bu yerda tak, bu yerda database insurmadi. Database. Insure created. Bo'ldi. Aha, geldi. Good. Bana. Finally, işledi. Yes. Finally. Yeah. İşledi. Bu lakin yaxshi hozir, bitta narsa aytaman. Agar birdan ishlab ketganda men o'zimga savol beradim, nima bu ishlab ketdi deb. İşlamaganda nima bu ishlamayapti deb o'ylanib, mana ishlab ketdi, yaxshi. Good catch. Endi mana shu joydan biz sal ana pauza qilib beraylik. Sababi sal charchadim. Endi savollar bo'lsa javob beray. To'g'ri. Shu joygacha. O'zi juda ko'p kod yozildi bizga. Bu kodni men o'zi 3 kun 4 kun yozaman-da agar proyekt bo'lsa. O'ylab yozilibdi chunki. To'g'ri. To'g'ri, uni logikasi bo'ladigan jarayonlar albatta shoshilmaslik kerak. Shunday. Hop, savollar bormi? Menimcha savollar yo'q. Hammasi tushunarli. O'zi odatda savol bo'lmasa odam tushunmaganligi haqida ko'pincha holatda anglatadi. O'zi bilmayman, hozir nechta odam o'tiribdi, 9 ta ekan. Ha. Hop, endi tak. Kontrollerda boshlaymiz asta. Mana bu yerda men bitta detalni ochishim to'g'ri kerak bo'ladi. Bu qaytaradigan auth info bo'ladi. Aytganimdek biz detallarni bekordan-bekor ishlatmaymiz. Biz kerakli bo'lgan ma'lumotlar qaytarishimiz kerak odamlarga. O'sha odamlar user auth info deb yozaman. O'sha odamlar use auth info info DTO user auth info DTO public attack
Store. Gereğimiz bir de store. Prof gerek. User detail bu arada. User detail bu arada. Bana bir de. Tak. User details. Details deyip yazsam. Şu burada. Bana bu user detail'ımız ise de bu sabzer yaratkenimiz. My first name, last name, login. Bana bir de. Tak. Mana buni qilishimning asosiy sabab sizlarga bir avtomatlarda ko'rsatmoqchiman. String token get set. Mana shu adashmasam get setlar ham Java tilida implementatsiya mana shunaqa implementatsiyasi yo'q, alohida qilib chiqish kerak bir. Shunaqa joylari bordi. Hozir bilmadim Java kuchayib ketgandir ham. Bu eski ma'lumot bo'lishi mumkin. Shuning uchun bundan narsani ham bilsa bo'ladi. Chunki C sharp degani maqtayapman. Chunki o'zi shu tilda ishlaymiz. Maqtamasa kim maqtaydi boshqa? Shunaqa joylari bor-da bu. Bu oldinlab ketgan Java'lardan boshqa tillardan ko'p narsani o'ziga qamrab olgan. Credentials, user credentials. Bekarga user credentials berdim de. Credentials bergan yaxshiroq mıdır? Kichkinaroq bo'lsin. Credentials. Kamroq yozim kelyapti. Hop, agar user credentialimiz kelmagan bo'lsa, null ga teng bo'lsa, is null qilishim mumkin edi bu yerda, farqi yo'q. Men shu narsaga ko'nikib qolganman. Lekin ko'plar mana qanday dedi, ishlatinglar dedi. Bunaqa ishlatinglar dedi. Men bilmadim, men shu narsani afzal ko'raman. Return bad request. No data. Kema berdi. Biz action result degan narsa bor. Opa. Good. Good. Endi mana bu yerda hop. User user not null. Null bo'lmasa return tak pasta tak tak user null bo'lmasa bu yerda hop tokenni boshlaylik qilishdi bu joyni keyin o'ylayman. Var key encoding degan narsa bor. Encoding. Hozir bu haqida tushuntirib ketaman alohida. Encoding bu tekstda American Standard Code get bytes up settings settings. Hop. Bizda mana bu yerda transa bo'lish kerak. App settings da. Hello. Tak. Hozir bu haqida ozgina gapirib o'tib ketaman, keyin tushuntirib bu tokenga keldik. Eng muhim ultimatum joylariga. App settings, secret key. Secret key. Bu yerda. Bu yerda xohlagan bu yerda nima xohlasangiz, nima desangiz
Şunu ve ne kadar tarzı bu kısası. Yosturmayı, vakti yetti yaptı. Bu yerde hoklayı narsa yazılattı kısası. Bu asosiy maksat bu bizde bana şu narsaya kupon çikolata token saklıydı. Bu hiç kimse public mez. Bu narsanı özü biraz uzunluğunda kanca uzun olsa şunca yakışık. Adlaşmasam çiklo yok bunu. String kanca olsa şunca string yetedi. Xo'p, mana shu secret bilan biz shifrovaniya boshqa narsada bilan amaliyot oshiramiz. Hozir shu narsani qilyapman, bu lekin ommaga chiqqandan keyin bu narsani ishlatishga maslahat bermayman. Agar programmangiz bo'lsa, kimdir olib decoding qilsa, foyda bo'ladi bu narsa. Xo'p, app settingsda menimcha boshqa narsa keragi yo'q. Endi biz mana bu yerda startupda shu app settingsda olishimiz kerak. App settings'da alışımız gerek. Şimdi. Tak. Başına yazalım bunu. I configuration. Tak. Section. App. Setting. Section. Configuration, get section. Namını mıydı? App settings mıydı? App settings. Tak, startup. Hop. Bu narsamız, bana şu narsa, bana bir de yazılgın narsan avaladı. Yazılgın. Tak, mesela koyduk. Kupon'u yapıp oraylık o zaman. Close all tabs. Yaman kuraman kupon arası dursa. Yeter bırakın bu sizler. Ben ne kısam? Tepeye çıkıp oradım. Nastroika deyim aşın arasına kıp koyuzlar. Deyim zor narsa. Settings'da siz işlediğin cöyleriz. Pastagiler kiraksızla çıkıp yeter oradı. Kup. Projektlerde işleyen izlerdeki bunu azalıkını kurasılar. Bu arada azı bitti. Açılgani gemini uzun çaklım çıkı yaptı. Endi asamiz ulyapti degandi. Ko'p narsani ko'rib. Proyektlarda siz bitta fayl emas, mana bu yerda juda ko'p fayllar deyasiz. Mana bu yerda hotkeylar bor, bekorda qilinmagan, collapse all boshqalar ishlatishga harakat qilinglar, sababi mazza qilasizlar. Visual Studio bekorga yaratilmagan-ku. Visual Studio kodda yozib ko'ringizlar, mazza qilasizlar bundan ham. Qiynalib. Xo'p, sal cheklov bo'ldi. Mana bu yerda qolib ketibdi. Tak, service, configure. Tak, bitta class açmamız kerak. Bu yerda sababi app settings'da biz pronto joyga qo'yishimiz kerak. Bu ana da bo'ladi, detoda bo'ladi, userda bo'ladi. Chunki bu userga tegishli narsa bu. Bu App settings'de bir aman. Hoxlagan joyingizda qo'yishingiz mumkin. O'zimda olib qaraganda, lekin men shu yerda azal ko'ryapman va mana bu yerda public berib. String static. String secret key. Hop, mana bu yerda app settings. Hop, app settings. Endi bu yerda shu narsa avtomatik tarzda o'tkazib beradi. Mana bu narsani secret key'ye bana verdiğe. App settings'daki narsalarda. Secret key'de utkazı bir avtomatik tarzda. Bana şu value bizde bana belge otadı. Şimdi otuş gerek. Otmasam ama onları izleyemiz. Hop. Şimdi. Tak. Hazırca bu yerde benimce tüketelik. User kanalga o'tamiz.
User'da bizde tak a repository bor. Buni olish kerak. iOptions degan narsa bor bizda. iOptions. Mana shu yerda bizlar ham app settings beramiz. Ulashlaringiz mumkin bu narsalar qayerdan? Bu narsa ko'p ishlatiladi. Keyinchalik iOption mana bu oladigan. Ular tayyor narsa Microsoft bizga tayyor qilib beryapti. Namespace ga ham qarasak, Microsoftdan o'zidan kelyapti extension optionslar. Shularni ishlatsak, yodlash kerak emas bularni. Bularni eslab qolish kerak, shu narsa bor. Google'dan birdan topiladigan narsa. Chunki bu yerda o'zi ko'ryapsizlar, narsa ko'payib ketdi. Esda qoladigan ham men har kim ham esda qoladi deb umid qilmayman. Xo'p, bu yerda iOptions. Nomini App Settings beraylik. App Settings. Hop. Add null check. Okay. App Settings. Aha. Menimcha shu yerda ishlash kerak. Biz bir tekshirib ko'raman. Mana shu joyini ham. Xo'p. Get by. Так, app settings, app settings. Value secret key. Bir tekshirib ko'raylik-da. Narsani qilganim shu mana bu yerda xato bermaslik uchun mana bu yerga men qo'yib qo'yaman breakpoint tekshirib ko'raylik. Admin. Так. Mana keldi. Bu byte bo'lib keldi. Mana bu yerda secret keyimiz olindi. Bo'ldi. Good, good job. Okay. Endi tokenga o'tamiz. Secret key'ni oldik. Endi token description descriptor. Token descriptor deb bersam yaxshiroq bo'ladi. Token descriptor. Hozir tushuntirib o'taman. Token nimaligini keyin chuqur sal tushunib olamiz nimaligini umuman. Hozircha shu bir qaraymiz. Nima yozayotganligini. Security token descriptor. Okay. Microsoft Identity Token. Token o'rnatmaymiz hali. Bizdan chiqdi bu narsa. Hop, buni o'rnatgim kelmayapti meni. Men boshqa narsa o'zib ketaman. Boshqa bu yerda suggestionda bizda Microsoft Identity Token deyapti. Men buni qo'ymayman. Men boshqa kutubxonani olaman. Ko'plar mana reklama emas. Aytadigan ishlatiladigan bu ham Microsoftniki. Faqat GVT barrier dedi buni. Hop. Так. GWT earlier. Так, ASP.NET, mana Microsoft ku ham. ASP.NET ko'r GVT barrier. O'zining tokenlar kelyapti. Accept. Hop. Buradan oldi. Endi. Hop. Subject degan narsasi bor. New claims. Hozir claims haqida gapiraman. Identity. New claims identity. Так. Айо. Бунақа мас.
Birleşmesi içinde parametre. Tak. Parametreleri buradan yaz getirerek. New claim. New claim. Massif. Hop. Claim bu şuna kadar ki token içige malumatlar sağlayıp koyuyor da bu. Başka eğer avtorizasyon, autentifikasyon hakkında ano bilgen bu ses, kurgen bu ses, bir yerde bir roller bulur, başka nasıl bulur da bir cookie bulur da, cookie ile içi de kalıydı. Bu claim bir malumatlar deyip çünkü gerek, hazır ki halıttı. O skorası da o zaman new claim deyip o zaman new claim bana verdi. İçi de claim de. New claim deyip. İçi de bana claims type deyip narsa bor. İçi de bir types. Name identifier. Name identifier. Bu ID'si. Claim name identifier. Bizde user var. User'de ID'si. Ve bunu string kazanmış. Çünkü GUI de sizde olsa. Biz GUI bu sal başlar onarsa. Bizde string bugün yaşıyor. Düşmezsem bu yerde tu string'im kılış gereğimiz o automatik tarzda bolardı. GUI'den ucu string bol yaptı. String, ha doğru. Şimdi içki tarzda farklılanat da var bu. Şu farklılanışları bu. Kendi yana bir tegep. İşler bunlar bilim kub işlemişler o zaman. Tak. Sebabı bu bir madde kılınan narsa bana bu. Ben şunun için arkitekturanı alıp gelip dedim sizlerge. Bu az yine. Şunca buluş için. First name. Hop. Şuna verilelik. Give name. First name. Name. Name bu last name. Sıkası bana bu ikide birilgen. Şunlar size hayran kalmanızda given name, name. Numucu bu last name, first name. Bu da adaşmasam ben bunu dokumentasyasında okuyandım. Bu name, bu ano, last name böyle yaptı. Harap görsünüzle böyle adı. Tam schemalar var mı bir de? Sizlerde silkeler var. Kanekreş F12 bulan bu sizler. Buradan şuraya götürdü. Visual Studio'da bu sizler. First name, last name. Bana bu yerge biz rolde veremiz. Rol to string kılamız. Sizde bu ise rolümüz bizde inamıdır. Enumerate deyil. Enam. Uşanı biz admin bugün bu ise to string kılmasak rakam beradı. To string kılsak bizge admin deyip yazı beradı. Biz to string kılışımızın sebebimiz şu olsun. Admin deyip yazı çıkarışlığı. Hop. Claim, roller, içi, token içige söylediğin narsalarımız. Şular hazırça. Hop. Keyin. Bizde expires degen narsa bor. Tokenni hayat muddati da endi. Qachongacha yashaydi u narsa. Menimcha 2 kun bersak, yo 1 kun bersak yetar. Osha tokenimiz 1 kun davomida bizde bu yerimizde bu serverimizde valid deb hisoblanadi. Bu degani 2 kun davomida biz hech qanaqa login, ana logout qilmasdan, login qilmasdan, saytimizga kirmasdan 2 kun davomida browserimizdan bo'ladi. 2 kundan keyin yo'qoladi va avtomatik tarzda login page'ga yuboradi va shunda siz qaytadan kirishingiz kerak bo'ladi saytga. Keling 2 kun beraylik. Mana bu yerda 2 kun berildi. Xo'p. Endi mana bu yerda key dedik, qani bu key ishlatilgani. Mana bu yerda har birimizda dastxatimiz bor. Dastxatimizni o'zimiz bir tekshiradi. Agar bironta joyga borsak, kompyuterda bosimi bor, boshqa narsasi bor. Xuddi shu tokenda o'zini dastxatlari bor. Bu narsani signing credentials. Mana signing credentials.
İleride bana bir de bu signing credentials da bana bu bizlerde yaşatılırken bana secret key'imiz bizde bir farklı bir yaptı. Şu yaşarı bir yaptı bizde. Bu yerde new kıldık. Signing yangi. Keyin bunu simetrik kılamız. Symmetric credentials key. Symmetric Symmetric security key. Security key, yeah. Key algorithms, security algorithms. Bu yerde algoritmalar hash dedim. Etibar kısaydılar, hash degen narsa vardı bizde, dasturlaştı. Mana Wi-Fi var. Az Wi-Fi 2 dedi, başka narsa var. Uşa standartları bugün de. Kaysdır Wi-Fi'daki parolumuz uninvertible'da. To jest ona qaytarib bo'lmaydi. Biz qanaqadir yozuv yozdik. U qanaqa hashga aylandi, qanaqadir bir kombinatsiyaga aylandi. U kombinatsiyani qaytarib bo'lmaydi avvalgi holatiga. Misol uchun admin deb yozdik. Admin qanaqadir bir mana bu biz yozgan upsettingsga o'xshagan narsaga bir o'girildi. Va uni qayta o'girib bo'lmaydi admin degan so'zga. O'sha sababdan brute force degan narsa bor. O'sha brute force har safar mana shu hash orqali algoritm secret algoritmimiz bu bizda yana bitta qo'shimcha himoyamizda biz qanaqa algoritm bilan yashirganimizni faqat o'zimiz bilamiz, boshqa bilmaydi. Va brute force'dan ham oldindan o'zimiz saqlagan bo'lamiz. Men bu yerda HMC signature shuni ishlatmoqchiman. O'zi farqlari bor. Bu algoritmlarga ana hashirovani mavzularga chuqurlashsizlar bu narsalarni tushunib olasizlar. O'zim sal yondashganman, lekin menga uncha qiziq bo'lmagan bu mavzular. Yaqinda bir LinkedIn'da bitta bolani ko'rdim. Yangi algoritm yaratibdi. O'sha hashirovani bo'yicha qanaqadir fake va yangilik deyman. Juda katta mablag' berib Qozog'istonga qaytib ketdi, qisqasi MIT'dan bir grantlar verilgan. Shunaqa bir ma'lumotlarga ham uchmanglar degan maqsadda aytyapman. Tekshirilgan signature bilgan narsalar ishlatingizlar, iloji bo'lsa standart Microsoft berilgan. Microsoft aldatmaydi. Shu sababdan bu narsani aytib ketdim. Bir qiziq ko'rsangizlar bo'ladi, Qozog'istonlik bir yangi algoritm yaratdi deb bir hashirovani bir yozsangizlar chiqadi. Amerika'dan vazgeçip Kazakistan'a kayıt geldi Yapı. diyor. Hop. Şimdi token descriptor benimce yetedi. Şimdi security token'dı. GT security token handler boş gerek bizde. Security token hazır. Tak. Bu bizde GVT security token handler'de çideydi. Hop. Taşmasam ne kılaman? Security token handler GVT token. Bu nasıl lan bolada? In the private, it only şu. Nokta virgül.
Kod. O da kop kod. Yaşam kalmadı. Security. Security. Bitti neresen kurs şeydim. Yani eğer haydi sizlerken kurs tamamen. Bu mesela security handler. Create token. Bana bu yerde oca tokenimiz dünyaya gelirdi. Oh, bana security token fayda buldu. Şimdi biz bana bir yerde sizde bulsa bana şu halatı oca tokenimiz var. Şimdi bunu kaytarışımız gerek. Bana bir yerde bana bu narsamız var idi. House info. Diyeceğim. Şuna sıkartırıp koyalım. Tak. House info deyip koyalım. House info. House info. Token. Security token. Tak. Security token handler yok. Right. Token. Security token. Hop, bana bir geldi. Yazı aldık tokenimizde. Şimdi house info user details. Bana bir yerde AutoMapper işletkim geliyor yaptı. Gelin şu AutoMapper'ı işletelik. Tak. Benimce AutoMapper bizde kopça da tak. Şu an ben bunu AutoMapper'da Entity Project'te koyganım yaxşıroq bo'ladi. Çünkü AutoMapper eğer bana şu kütüphanenin boş yerine olsaydım AutoMapper'ı bo'ladi içinde. Ve ben o şu AutoMapper'da boş yerine işletişim mümkün. Ve detayımız hem hop. Manage Nugget Bucket. AutoMapper. AutoMapper. Hop. İtibar kullanmaz. Bana bir yerde bu klas bu genliği için adaşmasın. Bana bunu tanışı gerek. Çünkü bu klaslar için AutoMap Extension diye başlıyor. Bana bir yerde Object Base. Bu hata verişi mümkün de. Çünkü ben bunu tanışıyorum. Extension ve klaslarda. Tabii farkı yok. Bu hata verişi bunu ötkes bu yana bu Nugget'te özüge bugün bir reglamenti şu bilan ishlaydi shu bilan ishlamaydi. Xo'p, startupda biz avtomapperimizni registratsiya qilishimiz kerak. Xo'p, servisda biz pastrog'ida menimcha kursni kerak yo'q, kursni o'zlari tushunib olasizlar. Kurs ham bor edi hozir. Kursni keyin tushuntirmoqchi edim. Kurs sal og'irroq mavzu u ham bir, lekin bugungi mavzumiz to'g'ri kelmaydi degan. Agar xohlasangizlar kursdan chidirib ketaman. Oxirida aytasizlar. Xo'p, servis et auto mapper. Et auto mapper. Yana menimcha anor bilan bo'lyapti muammo. Solution'da rebuild kılıyorduk. Hop. Add auto mapper. Şuna kadar Visual Studio'da hatırlıyla boladı. Type of startup. Type of tak. Hop. Ana bir yerde profiles degen folder açman. Git bir folder files. Bu profiles içinde men mapping profile deb açman. Class. Git class. Tak mapping profile.
Hop. Bu klasımızda profile degan narsani olan o'zimga avtomat berdiki. To'g'ri qilsangizlar bu avtomat tarzda oladi yana. Va konstruktorda ichida create map user DTO idi. Bak. Bitta qilamiz. Bu mana bu yerda agar description qarasak, mana shu joydan mana bu user DTO ga o'tkazadi. Bunda bo'lgan ma'lumotlar mana kelaylik mana bu yerda bizda user mana bu user qaytib kelyapti mana bu yerda yozib qo'yibdi pastida agar explicit qilsak mana user qaytib kelyapti. Userdagi ma'lumotimizni biz mana bu yerda detailimiz user DTO ko'ryapsizmi? O'sha narsalarni o'tkazadi avtomapper. Xo'p, endi o'tkazish uchun biz tak Hop, o'tkazish uchun mapperni atashimiz kerak. Mapper registratsiya qildik. IMapper deb atashmasam. IMapper. O'zi ham bir nomiga o'xshaydi, shuning uchun yodlash ham kerak emas. Taktikani sinab olasizlar. Nom ham shunga yarasha. Null check. Bo'ldi, endi mapperni olamiz. Mapper map user detoga. Mana bu yerda sal odam chalqatishi mumkin. Much bu yozilyapti. Bu yerdan unga emas, bu yerdan unga deb. Bu syntaksis. Tak va user. Tak. Keyin mana bu yerdan men chiqqandan keyin tak bu yerda house info. If string demak. Bizda bo'sh qaytishi ham mumkin-ku. U bizda registratsiya bo'lmagan bo'lishi ham mumkin. Is null empty. House info token. Va bu null bo'la oladi. Bo'lmashi ham mumkin token umuman. Tak, nuqta bir bo'lib ketdi. Turn bad request. Turn bad request. Bad request ham chaqirmasa bo'ladi. Okay desa ham bo'ladi. Bular bilish kerak. Bu front end bilan kelishiladigan narsa, chunki bu yerda bad bo'lgan joyi ham yo'q o'zi. Adashmasam bu yerda yana qo'shimcha ana not login bormidi? Bu yerda qisqasi ko'p. Qarash kerak. No content bor, boshqa narsa bor mana. No content bor, okay bor, not found bor va hokazo. Bu olib xohlaganimizni ishlatamiz, qaysi bizga to'g'ri kelsa. O'sha. Hozir men bad request olyapman. No authorized degan ham bor edi adashmasam. Unauthorized mi-da? Unauthorized. Unauthorized. Shu anchadan beri ishlamaganligimdan o'sida. Red. Hozir proyektda biz Web API bilan ishlamaymiz umuman. Shu sababli narsalar esdan chiqadi. Xo'p, mana endi tugadi. Error. Qayerda qolib ketdi? Create map. Tak. Ya bilan qolib ketdi. Xo'p. Admin. Mana tokenni ham oldik. Mana shu narsa bizning tokenimiz. Endi gvt.io degan sayt bor edi. Mana bu yerda agar tokenimizni olsak, biz yashirgan ma'lumotlar ko'rishimiz mumkin. Mana
boss, given name admin, admin. Mana ko'ryapsizlarmi? ID'miz bor, hamma narsa bor. Bizga nima expiration mana qachon tugaydi bu? Qachon tugamaydi bu? Qisqasi mana berdi mana issue on deb mana boshqa expiration time mana berdi. Va hokazo. Mana berdi kodirovka ham berilgan mana. Qaysi turdagi kodirovka encoded. Lekin men ishlatgan kodirovka qarang, aniq emasda mana bu yerda. Lekin turi aniq lekin. O'shani men aytib ketgandim mana bu yerda. Tak lekin brute force-da qiyin masala, brute force ham berdi. Chunki mana bu bo'lmasa qiyin. Asosiy buzadigan narsa shu. Bunaqa ma'lumotlar tashqiga qo'yilmaydi. Yana bir qaytarib o'tayapman, e'tiborli bo'lingizlar. Agar proyektingizda ishlatsangiz. Xo'p. Mana bu yerda algoritmimiz. Signature. Okay, 256. Oldik. Yaxshi. Token yaratib oldik. Endi buni biz bu yerda validatsiya qilishimiz kerak. Konfiguratsion servisda konfigurasiyasini yozib chiqishimiz kerak. Xo'p. Bizda konfiguratsion servisda mana bu yerda ozgina yozdim. App settings. Menimcha bu seksiya уже GVT bilan teng. Men commitga olib qo'yaman. Men yaxshi ko'raman shunaqa bir clean turib. Mana shu joy mana shunga tegishli. Iloji bo'lsa men agar iloji bo'lsa men bunlarni bu yerda ham saqlamayman. Bironta extension chiqarib boshqa joyda saqlayman. Chunki bu yer clean bo'lib turish kerak, toza bo'lib turish kerak. Ko'z ko'rganda qo'rqinchli narsa emas, bir chiroyli narsa. Mana bu narsani ochsangiz chiroyli mana kichkina narsalar. Tasavvur qiling, bitta narsada bo'lganda qanchalik bu dahshatli ko'rinardi. O'shaning uchun arxitektura ham o'qishga ham bir kodda o'qiganda yordam beradi. Endi buningi secret key'mizni biz endi bari tekshirib ko'rishimiz kerak. App settings'da olaman. Tak. App settings. App settings deb nom beraman bunga. Mana buni app settings section. Get app settings. Okay. Sal charchagan уже sezilyapti o'zimga. Secret key. Yana encoding. Encoding. American standard code. Get bytes. Narsaga ham qiziq ko'rsizlar, encoding juda ham qiziq mavzu. Decoding, encodinglar. O'rganadigan narsa ko'p qisqasi. Так, app settings, secret key. Hop. Secret key oldik. Endi service nuqta service nuqta authentication. Mana shu joydan boshlab biz tekshiriladi. Secret mana bu joygacha biz secret key'da ovaldik. Mana bu joygacha. Mana bu joydan ketadi o'sha tekshirishlar. Xo'p. Bu yerda X sxemasi. Mana sxema GVT barrier. Sxema mana bu yerda tekshiriladi. Sxemalar buni baryerda ham turlari bor-da. Bu ham bir qo'shimcha GVT barrier. GVT barrier dev
Bo'lish kerak. GPT Barrier Defaults. Aha. Authentication Scheme. Default bo'yicha olamiz sxemasini. Keyin default challenge scheme. Mana bu yerda agar kelsak use it mana o'qib ko'rsangizlar bo'ladi nima uchun use it as a default scheme by Microsoft deyapti mana. Keyin mana bu yerda hozir default challenge scheme mana use it as default scheme by Microsoft. Yana bu qo'shimcha sxemalarda bir-biri farqlanishi mumkin. Bu ham GPT barrier default. Shuni kopya qilaylik. Va xuddi shu. Okay. Endi mana bu yerda add mana bu yerda biz sxemalarni berdik. Mana bu yerda endi tekshirish beramiz. GPT barrier mana sxemamiz bu GPT. GPT B barrier. Okay, X. Nuqta ver bu yerda yopib qo'ysak bo'ladi. Bu shu bilan tushmasam tugaydi. Xo'p. Bittalar mana bu yerda qiziq joylari bor. Mana X ni bossam mana bu yerda qarang. Required degan narsa bor. Required HTTP metadata. Men mana bu metadata'larni qo'shmayman. Bu narsa yozib agar ko'rsangiz yozib qo'yibdi HTTPS ni talab qiladi. Agar bizda tokenimiz HTTPS bilan kelmasa, oddiy HTTP bilan kelsa non valid bo'ladi. Bu degani buni olmaydi. GPT token ishlamaydi. Mana shu narsani qo'shsangiz, mana bu yerda true qo'yiladi, true bo'ldi. HTTP dan yuborilsa request kirmaydi. HTTP S dan kelsa oladi. Men uni qo'shmayman hozir. Prosta buni tushuntirib ketdim. X save token true. Bu saqlab qo'yadi. Ana agar to'g'ri kirgan bo'lsa, bir successful o'tgan bo'lsa saqlab qo'yadi. Xo'p, keyin X token validation parameters degan narsa bor. Bizda hozir bu yerda parametrlar beramiz. Mana shu yerda bizda secret keylarimiz aniq ana bo'ladi. Nimaga buncha katta qildi bu? Bu sizdan ishlash kerak-ku. Mayli, shunday tursin. Okay, yo'q. Men ko'zim yo'qmayapti. Tepada turgan yaxshiroq. Bular joy tepa. Okay. Bu yerda xo'p, qanaqa parametr? Xo'p. Va validate issue signature key. Signature key gets set valid. Ha, bo'ldi. Mana shu narsani true qilamiz. Bu narsa signature key true qilib Так. Чеки. New symmetric security key. Ama bir secret key deb beramiz. Agar bizda tokenimiz kimdir olsa ham bari hech narsa qolmaydi. Bu yerda aniq tekshirishlar kelyapti. O'zgartirish kiritib biror narsa qilsa ham qiyinda. Shuning uchun token hozirgi oxirgi oxirgi texnologiya deyiladi. Xo'p, yana validate bular ham kerak. Validate issuer false. Menimcha kerak yo'q. Validate metodi. Bu hozircha kerak yo'q. Bularni o'zlaringiz o'qib ko'rsangizlar bo'ladi. False bo'laversin.
Bunlar hammasi parametrlarni birma bir tekshirib chiqadi. Biz bularni qo'shmadik-da. Shuning uchun men bularni hozir false qilib ketay. Validate audience. Bular kerak emas. Bularni ham qo'shsa bo'ladi. Lekin mana bu kerak bitta. Validate lifetimes kerak, adashmasam. Shu yerda bo'lish kerak. Validate lifetime. Bizda sizda bo'lsa, ana qo'shgandik tokenimizga. Necha kun yashashligi edi? 2 kun yashar ekan. Xo'p. Menimcha bo'ldi. Endi deysak. Hozir kimdir bilsa aytishi mumkin, bekorga continue ana ram berdi. Qayerda token kirgizamiz? Boshqa narsa yo'q-ku. Mana bu yerda ana Swagger'da qo'shimcha narsa bor. Shu Swagger'da diyam nastroyka qilish kerak. To есть men hozir mana bu yerda allow anonymous turibdi. Mana bu yerda men authorize deb bersam, deb bersam, authorize deb bersam, mana buni olib tashlasam. Try execute beraman. Menga qaytib keladi. Sen ana qilmagansan deb. Sen anong yo'q. Huquqing yo'q. Sani tokening yo'q deyapti. Shunda men tokenni yuborishim uchun Swagger'da ham to'g'rilab olishim kerak. Xo'p. Swagger ham yana bir vaqt. Tak, startup. O'zi tugatamiz. O'zi ko'p qolmadi. Tak, Swagger. Et Swagger. C doc version 1 butursun. Hop. C nokta add add security definition. Bu yerde definition beramiz. Barrier bu yerde. New open API scheme. Bu yerde hem schemasi şunu verilyapti. Verilish kerak. Keyin description da tak. New tak. Zor mana bu yerda. Description. Example. The Biraman. Barrier. Example. Example. Okay. Bu bizga tepada ana description da bu qisqasi ko'rsatiladi. Qanday qilib ishlatish kerak bu narsani. Xo'p, bizda front enderlarimiz bor. Shu front end bilish kerak. Qanday qilib ishlatishimiz kerakligini, qanday qilib narsalardan foydalanamiz. Also name the authorization. Xo'p. Qayerda joylashganini adashmasam shunday description degan. In так parameter localization header'da tepada joylashtiramiz bunu. Так type'imiz security scheme type bo'ladi va API key. Xo'p. Schemamiz barrier bo'ladi bu yerda. E'tibor qilinglar, barrier bu rezervirovani, rezervatsiya qilingan so'z. O'shaning uchun buni qo'yibman.
Hover'da nokta virgül. Şimdi sıfagirde çıdamız kalıyor. Bu tebbege koyduk bu narsanı. Eğer ram versem. Bana bir de payda buluş gerek. Bana tebbada hidirde. Bana ne narsa? Bana bizde bir gün narsamız. Inter like this. Neyme? Kayırdalıge. Ve başka. Bana bir gün token kırdıladı. Ben de kılıp. Barrier. Ve başka. Hop. Şimdi biz requirements koşumuz gerek bir gün. Swagger'ge yine. Koşumça. Agar sizda swagger bo'lmasa, misol uchun swagger ishlatgingiz kelmasa, bu yerda har doim siz ko'rgan bo'lsangiz, men loginni, pasportni qaytadan kiritayapman. Boshqa toslar bor, swagger tashqari, misol uchun postman degan narsa bor, insomnia degan narsa bor. Men o'zim insomniani ishlataman. Agar mikroservislarda ishlatadigan bo'lsam, agar web API proyektlar bo'lsa, men gerishtaman. Sagirdan men kombinatsiya qilamiz qissasi. Men qaytadan terishga majbur emasman parollarni. U yerda bir saqlab qo'yaman va o'sha tekshirilgan paytim, tokenlarni oladigan paytim avtomatik tarzda men saqlab qo'yaman va e'tibor qilmaysizlar bu web applicationda har safar qaytadan kirgizyapmiz. U yerda unaqa muammo yo'q. Xo'p. Va bunaqa bir nastroyka bu yerda bir swagger to'g'rilash kerak. U yerda naqa narsa yo'q. Birdan korobkada kelyapti bizga. Xo'p, security requirements deganimda new open API requirement in the hop ne qilsak mana nuqta bir bo'lib tugatib qo'yaylik hop new open API security scheme. Так. Ага. Reference. Хоп. Берді. Адашмасам. Бұны ічімі іч бұлыш керек. Азгені. Чықауысларды адашамын дешерді. Qaytadan yozaman. Hop. Ochildi. Bu yerda yana bitta ochishimiz kerak. Tushmasam. Bu yerda new open API scheme. Buni yangi qatorga o'tkazsak bunu ham bir yangi yana bilan new reference new open API reference hop buni ichida ham sim type reference type security scheme id barrier. Hop. Bu yerde virgül. Bu yerde virgül. Tak. Tak, bu yerde virgül. Tak. Virgülden keyin Swagger'da çıdamız mı alıyorum? Çıdamız. Bana joining yokmuyordu da var. String. Hazır. Hop. Mana shunaqa narsa sal odamni ko'zini oladi. Endi
ishlatib ko'ramizmi? Mana bu yerda e'tibor berganingizda ishlatib ko'raylik. Try. Execute. Haligacha ham mana yo'q, do'stop. Endi kelinglar startup faylimiz ham tugadi o'zi. Yo'q, hali tugamadi. Mana bu yerda authorization va uni qo'yish kerak, authentication. Use authorization. Qaysidir versiyasida mana buni ketma-ketligi farqlanardi. Adashmasam bu .NET Core 2.1 da bu ketma-ketligi ahamiyati bor. Yo'q, bunisi emas. Uzunrog'i tebaroq turish kerak edi, qisqasi. Use authorization. Bu yerda farqi nimada? Bittasi sizdan who are you dedi. İkincisi do you have access dedi. Bular sizlarga bir qaysi bir nimaligini anglatganligini tushunib olasizlar. Mana shu narsa echo. Bir agar bironta tashkilot kiradigan bo'lsangiz, soliqqa ham kiradigan bo'lsangiz, ruxsating bormi dedi. Ruxsat bo'lmasa qanaqa narsa so'raydi. Xuddi shunaqa narsalarda bu mana bu yerda ham yozib qo'yibdi o'zi. Nimaligini. Yomon bir-biriga o'xshab ketadiganligi uchun bu chana qilmadim. Xo'p, bizni programmamiz o'zi asosiy maqsad chilling deb yozdim. Bir dam olish degan. Dam olmayapman. Keling bir dam olishga o'taylik. Controller deb qo'shaman men. Mana bu yerda. Userdan men authorize degan joy turadi. Mana bu yerda loginda olib tashladim. Hello anonymous deb. Mana bu yerga hello anonymous deb qaytarib qo'yaman. Hello anonymous menga shu yerda authorize bo'lmasa ham mana shu joyga request yuborishim mumkin. Va shu narsa ishlaydi. Chunki login, loginda bizga kerak shu narsa. Xo'p, bizda qo'shimcha endi bitta tekshirish uchun ularda klass yarataman. Xo'p. Tak, tak, tak. Chilling deb beramiz. Chill, chill deb beramiz. Chill. Tak, chill. Bizda bu klass yaratilyapti, bizga controller kerak. Men hozir birdan klass yaratmadim, kontrol qilsam bo'lardi. Men ko'p kodlarni o'zim yozim kelmaydi. Shu sababdan chill controller. Chill controller. Xo'p, mana shu kodlarni o'zim yozim kelmaydi, shuning uchun kimdir yozib qo'ysa, menga yoqadi. Bu yerda to also rise. Xo'p. Endi keling bir chiroyli bir narsa bo'lsin. Sizlarga ham bir yana bitta qo'shimcha narsa o'tib ketay. Keyinchalik uncha vaqt olmaydi. Hozir tekshirish uchun bitta admin text deb yozib qo'yaman. Va bitta narsani ko'rsataman, agar xohlasangizlar ko'rsataman. Hozirgi proyektimda boshqa servisga, mana boshqa saytga request yuboraman, o'sha boshqa saytdan qaytib keladi menga. Xohlasangizlar shuni ko'rsatib beraman. O'shani qanday qilishdi? Bu juda ham qiziq narsa. Boshqa saytdan ham o'zingizni bir agar API'sini bilib olsangiz, ishlatib yursangiz bo'ladi. O'ziga programma yasab. Xo'p, bizda hozircha hello anonymous bo'lsin. Bu ham string qaytarsin, return this is admin. This is admin. Admin. Xo'p, tekshiraylik. Oh, qolib ketdi-ku. Stibiget. Umma. Isini chiqadi. Birinadi. Hop. Execute. Mana this is admin. Qaytib keldi. Endi aytganimdek. Men yomon ko'raman bu narsalarni. Chill. Chill. Tak. Buni admin text deb beraylik. Admin o'zi name text. Admin text. Endi
bazı ko'rsataman uchun yaqaganimda. Faqat admin deb qo'ydim. Faqat admin kirish kerak. User kira olmaydi bu yerga. Endi konfiguratsiyaga o'tsak, bizda userimiz bor bo'lsa, user userdi. Uni hozir tekshirib olamiz. Bu yerga user kira olmaydi, ammo admin kirish kerak. Xo'p. Endi mana bu yerdan tak admin da olamiz, tekshirib olaylik ishlaydiganligini. Admin execute token keldi, token topdik. Authorize ga o'tamiz. Mana bu yerda ko'rsatilgandek barrier yoziladi. Keyin token qo'yiladi. Authorize logout qilmaylik. Qilmanglar. Close qilib qo'yasizlar. Biz shu bilan authorize olamiz. Hozir agar try qilsak, execute qilsak tak tak tak. Dostup yo'q deyapti. Sabab. Tak tak. Sabab nima ekan? Okay, tekshiraylik. Yer. Admin. This is admin. Rolumuz modelda ana admin deb yazibdi. Shuni olaylik. Admin. Uzr, hozir bitinsa qara oladi. Mana shu narsadan bo'lishi mumkin. Admin user. User admin. Okay. Admin. Kichkina edi-yu. Harflansa ham olmaydi. Qiziq. Nimaga yo'l beryapti? Bas. Qaral, to string bo'lgan. Berish kerak edi. Nima qilaylik qani? Yeah, but no, that's more.
Claim'de iki merte given name yapma kendi. Şu an. Yani claim gözgenizde given name yapma kendi. Claim types. Aha, iyi rol. Aytmışlar ama. Rol buluş kerak. Mana bunga qarayapman. Ha. Ha, Qiziq. Rahmat. Shoshilib yozgandan shu bo'ladi. Bo'ldi, endi ishlaydi. Key execute. Tokenda olamiz. Trace. Barrier. Close. Oh, this is admin. Yaxshi. Zor. Ya o'zish. Yo, hozir endi yana bitta qo'shib beray, oxirgacha agar xohlasizlar, men ko'rsatib beray admin bilan farqini. Sal bitta request boshqa bir saytga yozamiz. Men o'zi tayyorlab qo'ydim. Adashmasam. Mana Bored API degan bor bizda. Mana bu yerda list bor ekan. Menga shunisi yoqdi. Bu bizga activity beradi. Activity beradi. Mana shu API ga, mana bu yerdagi API ga. Tak. Bu yerda API ga request bersak, mana narsa qaytarib beradi. Shu narsani ko'rsatsam, xohlaysizlarmi? C sharpdan. Yoki oddiy misol qilib hozir ikkinchi user ko'rsatib ketayim. Yetti kishi jim turibdi. Ko'rsatavering, shunchasiga chidadik. Zo'r ketdi. Bo'ldi. Xo'p, endi men buni qarang, mana bu yerda o'zining anonsi bor, ot nima? Strukturasi bor. Kelyapti JSON. Xo'p, bunga men DTO yaratishim kerak. Keling, o'sha DTO, men buni ikkinchi monitorimga olib qo'yaman. O'sha ikkinchi monitordan ko'raman, DTOni yozaman. Tezroq bo'lishligi uchun men bu yerda chill deb yozaman, chill. Tak, add folder chill add class. Buni daily task deb beraman, chunki kunlik task beryapti. Daily task. Doniyor aka, yana bir taklif bor. O'sha siz yozayotgan hozir fitla bor-u, o'sha JSONni tashlasangiz tayyor o'sha C sharp klasslarga konvertatsiya qilib beradigan maxsus nimalar bor, saytlar bor. Bu ham bitta nima? Eslatma. Sal tushunmadim. Hozir sizda JSONda turibdi-da hatto u yoqda. Xo'p. O'sha JSONdagi datani C sharpdagi klassga tayyor konvertatsiya qilib beradi demoqchiman. U menga nima yordam beradi u? Fieldlarni tayyor o'zi chiqarib beradi. Mana hozir siz yozib chiqasiz fieldlarni. Ha. O'sha siz JSONingizga qarab turib tayyor field yozib beradi demoqchiman. Tushundim. Ha, birdan yozib beradi. Ha. Bunday sayt hozir izlash. Yo, JSON to C sharp classes deb bersangiz menimcha chiqadi bir pastela. Chiqadi. Qani beringlar qani. Men bunaqa ishlar bilan o'zim ko'p shug'ullanmayman. Endi kimdirga qiziq bo'lsa deb o'zi chilling deb bekorga bermadim. Xo'p. JSON to C sharp object bo'lsa kerak turdi. C sharp class ekan mana. Convert. Так. Ana. Convert. Kichkina harflarni qilib beryapti, ko'ryapsizmi? Xo'p, katta harfga chiqamiz. Yaxshi bu. Tezlashtirdi baribir. Tak. Ketma-ketligini ham buzib, mayli endi. Activity. Activity-ni o'chirib tashladimmi? Ha, ketma-ketligi shu yerda ekan. Uzr. Activity type. O'zi buni hisob bo'ladi. Tak, men ham. Unaqa bo'lmaydi.
Hamas bir xil emas. Haqiqatku? Ha, hamas bir xil emas-ku. Charchabman bor-ku. Ikkita bir xil penni ko'rib ana praktis. Yo, albatta bo'ladi aka. U 2 soat gapirishda o'zi juda qiyin. Men o'zi live coding ana nima deydi? 2 soat umuman yozmayman-da men. O'zim choy olib kelib olib o'ylab yarim soat keyin bitta qarorga kelaman. O'zi hayotim shundayda bir arasini ko'rib, ana videolar ko'rgan bo'lsangiz, haqiqiy dasturchi qanaqa bo'ladi endi. Bitta monitor qarab, bir yarim soat o'ylab o'tiradi. Okay. Hammasi shuda string double int string bo'ldi. Normal. Endi chillingga o'tamiz. Chilling. Chill. Так. Bu yerda bitta kutubxonani o'rnatishim kerak bo'ladi. Narsa uchun men o'zimni standartini qilmoqchi edim, lekin u standart menga yoqmaydi. Nimagadir. Так, nugget package. Qaroyim ham ishlamaydi, to'g'ri men xohlagandek. Shu sababdan men boshqa external olaman. Bu rest sharp degan bor. Rest mana sharp. Так, adashmasam shu edi. Latest rest sharp. Al yo'q emas. Ya shu. Shuni qani. Okay. Newton Sojuston. Okay. Endi teparoqda men bu yerda asinxronni kod yozaman. Public sync task action result daily task DTO kopya qilaylik. Get daily task. Mana bu yerda bunaqa gapimiz yaxshiroq task emas, bitta task olamiz. Mana bu yerda ham o'zgartirdi. Sharperda bir qiziq joylarini qo'shgan Visual Studio'ga shuncha yoqadi. Mana bu yerda o'zgartirsam, bu yerda o'zgartirish birdan kiradi. Sharperda borda avval yo'q edi Visual Studio'da. Shunisi ham bir yaxshi bo'ldi. Hamma klasslarda endi agar rename qilsa, ular o'zgartirib chiqish kerak emas. Xo'p, endi client new rest client. Va bu yerda men tak shunaqa va shuni olamiz endi. http://webboard.api.com activity. Aha. Var request new request rest request node rest request method nuqta get. Bu get metodi. Sizda bo'lsa mana bu yerda get edi mana. Shu yerdan bilib olyapman getligini. Xo'p. Var response var tak response bu qaytarishi var response await request client request client execute async request'ı amalga oshiradi va qaytib keladi. Agar response'ımız success bo'lsa, ishlasin. Agar bo'lmasa, bad request kesindi. Bu yerda yozsin. Something wrong API. Bir an, o'zbek fonts nima bo'ladi? Result deb.
variable'larni ko'rib ketdi. Mana bu yerda hozir deserialize qilishimiz kerak edi. Bu yerda string bo'lib keladi. Agar response nuqta contentga kelsak, content bizda ano ne desam? Bodies. Ano string bo'lib qaytib keladi-da o'zi. Shuni men deserialize qilishim kerak, JSON-ga o'tkazib yuborishim. Ana bu mana bunga daily task detail'ga o'tkazishim kerak. Bu yerda men hozir konstruktor ochaman. Konstruktorda deserial deb beraman. New job JSON deserializer. Bu anodan keladi birdan. Rest sharpdan keladi. Shuning uchun men rest sharpni tanlaganman. Deserializer ham ichida, boshqasi ham ichida. Agar bundan voz kechish kerak bo'lsa, boshqa shuni birdan yo'q qilib yuboraman. Birdan ketadi hammasi. 2 3 ta paketlarni ko'tarib yurmayman. Adashmasam, agar ko'rganimizda bu Microsoft o'zinikini ishlatadi. Bundan ikinci versiyasi bu NewtonSoft JSON ishlatadi. Farqi shunda edi. Tepadagi pastki bilan nugget anonsida. Shuncha o'ylanib qolgandim. Xo'p, bu yerda private read only bo'ladi chunki konstruktorda. Mana buni olamiz. Tipini ne? Tak. Kopya qilib, mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Xo'p, mana bu yerda tak. Deserialize daily tasks to. Okay. Так. Так, response тверіш керек. Response тверіш керек. Ва, оза return-дам қарса болардан берді. Майлым не қылайлик. Return. Okay. Result. Мана. Хазыр ана қоймадым. Авторизация. О, қайырда қата. Қайырда қап кетті нұқта бер бөл. Башқа тілге өткенді дастырлашке, питонды басып тұрама. Шу нұқта бер бөлілер, ана, есімді шықмейді өйерді. Өйерді қойман. Ше. Менің адатты шу ясам. Питонды керек өк көзі. Ше. HTTP get qolib ketdi. Ha, o'zi Swaggerda bir odatdagi holati. Mana bu yerda execute qilsak, mana bizga keldi play a game of Monopoly. Mana sizga daily task. Borib o'ylash kerak. Bitta programmada boshqa servisni oldik. Boshqa execute qilsak boshqa narsa keladi bu yerga. Mana memorize a favorite quote or poem. Mana ano self development. Shuning uchun men yoqganda endi kelinglar qaytaylik asosiy anoga, authorize-ga. Authorize deb qo'ysam, mana bu yerda attribute authorize. Mana bu yerga ikkovi ham kiriladi, mana bu yerga faqat admin. Shuni bir ko'rsatib o'tay, shu bilan yakunlayman. Savollar bo'lsa, savollar javob beraman. Xo'p. Loginda. Sizda bo'lsa adminga kirganda user deb kiraydi, user beraylik. User execute tokenda olamiz. Hozir yozadigan paytimda aytib o'taman, bu yerda hamma mavzular qamrab olinmadi. Bu yerda refresh token bor, boshqa narsalar bor, AUS 2 bor. Bular o'zi advanced level'lar. Xo'p, admin teksti user olish kerak emas. Olmadi. Chill ishlash kerak. Xo'p, mana ishladi. Agar bizda misol uchun 2 rol emas, 2 3 ta bo'lsa-chi, mana bu yerda virgul qilib ketishim mumkin, misol uchun. Qaysidir bir kerak bo'lmasa, men yozmay ketaman. Virgul yozib ketaman. Agar hozir run bersam, user ham ishlaydi bu yerda.
Endi. Xo'p, adashmasam endi tokenim turibdi hali ham, turibdi. Admin textga execute. Mana. Xo'p. Shu savollar. Menimcha donalarga savollarga ham o'rin qoldirmadingiz. Juda ham zo'r tushuntirishlar bo'ldi. Real case asosida. Rahmat. Agar savollar bo'lsa, bu proyekt bo'yicha keyin oz uyga vazifa aytib qo'yay, agar esingizda bo'lsa, istaringizda bo'lsa, o'tgan hafta, mu 2 hafta oldinmi, Elbekni Dapper bilan qilingandi, o'sha narsani Dapper bilan agar iloji bo'lsa bir arxitekturaga e'tibor berib, bir shunaqa tarzda olib ketsangizlar, juda ham bir zo'r bo'lardi va o'zlaringizga tajriba. Bu narsani bemalol uyol, mana buni proyektimda hozir yozgan proyektimni men bemalol uyolmasdan ko'rsatishim mumkin-da xohlagan odamimga. To есть buni simple proyekt demaydi hech kim. To'g'ri. Bu hozir mana shu proyekt simple emas bu. Mana bu yerdagi o'zi kim nechta patternlar implementatsiya. Mana buni o'zi qanaydi? Mana bu o'zi qancha? Bu yerdagi mana manager singleton o'zi berib ko'rsatyapsiz. Siz bu yerda patternlarni bilishingizni ko'rsatyapsiz boshqa narsada va o'sha tarzda olib ketish kerak va portfolio yig'ganlaringizdan keyin yig'gandan keyin bu narsani uyalmasdan ko'rsatishingiz mumkin. Mana shu qilganman. U o'zi odam biladigan odam birdan tushunadi, aytadi, "Oh, zo'r qilibdi" deb. Lekin savollar bilan ko'm tashlashi mumkin. Juniorligingizni bilib turib, unaqa savollar bilan ko'mmaydi lekin. To'g'ri. Albatta, ular ham yordam berishga harakat qilishadi. Ha, sizni hech kim hech qachon intervyuda eslab qolingizlar, yiqitishni xohlamaydi. Kompaniya sizni olishni xohlaydi. Agar ularda vakansiya paydo bo'lgan bo'lsa, ular foyda yo'q sizni kulishdan. Ularning maqsadi nozik joylaringizni bilib olish. Keyin o'sha nozik joylaringizni ustida ishlashingiz kerakligi haqida aytib o'tadi. Agar agar umuman to'g'ri kelmasangiz, sizga mana shu joylarni qaytarib olgin deydi. U sizlarga intervyuda yiqildingizlar, o'tdingizlar, bu har taraflama plus. Bu tajriba bu, avvalambor. Va xatolarni to'g'rilab borsangizlar, har bir anoda intervyuda, to'g'ri, O'zbekistonda intervyular soni kam bo'lishi mumkindir, lekin sizga hech kim xalaq bermayapti, hozir onlayn, hozir karantin, bu vaqtimizga kelib qoldi. Hamma uyda o'tirib ishlayapti. Bu hozir davlat qaramay qolgan, bunday tanishlarim bor, mana Rossiyadan beri ishlab yuribdi, O'zbekistonda o'tirib. Umuman O'zbekiston turib, o'sha yerga ishga kirdi. Amerikada ishlaydiganlar tanishlarim bor. Nemalar, даже Upwork u ham bir mana bir platforma o'zlaringiz uchun. Albatta, albatta. Doniyor aka, sizga juda ham kattakon rahmat bergan chiroyli tushuntirishlar uchun, berilgan maslahatlar uchun. Albatta, bu berilgan maslahatlar tajribalar asosida foydalanuvchilarimiz, community'miz a'zolari yaxshi tushuncha olib, o'zlarining faoliyatida bu narsalarga e'tibor qaratib ketishadi degan umiddamiz. Albatta, yana sizni keyingi streamlarimizda, yana keyingi bo'ladigan mavzularimizda kutib qolamiz. Baholasa yana albatta, bu bilimlaringizni ulashib borsangiz, biz juda ham mamnun bo'lgan bo'lardik. Xo'p, rahmat sizlarga ham taklif qilganlaringiz uchun. Mayli, o'zi keyingi safar ko'rishguncha. Xohlasa sekin tugataveramiz. Mayli, hammaga rahmat. Sog'-salomat bo'linglar. Dars yoqqan bo'lsa bemalol biz juda ham xursandmiz. Albatta, o'z fikrlaringizda, kommentariyalarda yoki bo'lmasam guruhda qanaqadir savollar bo'lsa, yana berishingiz mumkin. Albatta, qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Mayli, sog'-salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Rahmat.